'zingz qanaqa tanishigan bo'lasiz i tadbirkormi yoki restratormi ko'proq restrator bo'lsam kerak stress bo'layotgan bo'lsangiz farqi yo'q rulda bo'lasizmi ishxonada stress bo'lyaszmi boshqa joyda bo'lyapsizmi bu muammo sizni ichingizda hurmatli kuzatuvchilar dahshat imkoniyat bor razbor bo'ladi manimcha да uchta ochilayotgan restoran ikkita ochilgan bitta it kompaniya bor ishingiz ko'p emasmi besh million dollarlik kartina turibdi uyni o'zi narxi uchunka o'zbekistonni bozori juda zo'r rivojlanib kelyapti bir ikkinchidan bozor пустой o'zbekistonda rossiyada nechta katta restoran holdinglari bo'lsa hammasi bu yerga kirmoqchi ko'p kambag'allarnichi mundoq agar nima narsaga ishonadi desangiz dunyoda hech narsaga erishib bo'lmaydi deydi harakat bilan borsa bo'ladi lekin m milliarder bo'lish uchun manimcha juda iam buni ham algoritmi bir xil qanday aka bun tushuntirib bera olasizm nima haqida gap ketyapti hozir sakkiz yuz qancha dolam qarzim bor yigirmanchi sakkiz yuz ming dollar <laughs> qarz cho'ntagida besh yuz dollar pul sanjar akani gapiga qaraganda o'sha payt baxtim topdim deyaptilar ya'ni hop kommentariyalarga izohlarga eng zo'r izoh qoldirgan ichidan bittasini tanlab olasiz o'ziga yoqqan shu insonga nima sovg'a qila olamiz bir kun жinga biznes bizn shuning uchun обязательно izohlarni qoldiringlar do'stinglarg tarqatinglar ular ham kirib izoh qoldirsa uar ham maktabda senga buni orga tayyorlao'rta ular doim bergan assalomu alaykum aziz do'stlar asoschilar podkast to'rtinchi vipusk xudo xohlasa bugun sizlar bilan biz biznes haqida gaplashamiz har doimgidek va bugungi mehmonimiz siz uchun judayam va juda yam foydali bo'ladi xudo xohlasa yaqin ikki soat uch soat vaqtinglar maksimal ravishda foydali o'tadi har holda bu narsaga biz harakat qilamiz bugungi mehmonimiz o'zbekistondagi eng mashhur restoratorlardan biri bugungi bizani mehmonimiz uh, sanjar aka maksudov ular restoran biznesda yaxshi tanilganlar hozirgi paytda ular uh, ikkita restoranlari bor bu turka saray va stim undan tashqari sanjar aka it tadbirkorlar jovi degan kompaniyaga asos solganlar jovi bu restoranlarni tizimlashtiradigan programma hozirgi paytda ikki ming uch yuzta restoran yettita davlatdan shu programmaga ulangan undan ule tashqari o'tmishta juda mashhur poyktlar qilganlar ulardan birlari bu blinov restorani manas braziliya va budilnik sanjer aka assalomu alaykum xush kelibsiz assalomu alaykum xush kelibsiz aka rahmat sizni topish juda ham qiyin bo'ldi tanishmasak ham xudo xohlasa mana yetib keldik shu kunlarga podkastimizga xudo xohlasa suhbatimiz juda ham qiziq bo'ladi bugun biznes haqida gaplashamiz restra bizneshda ha asosan restoran biznes undan tashqari siz juda ham bunaqa bir ruhiy insonsiz aka man bilishim bo'yicha shunga духовност haqida gaplashamiz qanaqadir foydamiz tegsa agar katta javobgarlik qo'yib yoryasizigahoжидания juda yam katta bo'la mayli xudo xohlasa реальностьbo bir biriga to'g'irlaymiz oqlaymiz ho'p demak aka bir chekkadan sekin boshlaymiz oiladan sizdan oldin mana uchta mehmon bo'ldi bizda xudo xohlasa ular ham tadbirkor har xil yo'nalishlarda va hammasidan biz ravshan bilan har xil gaplarni eshitamiz har xil gaplari kimdir tam kambag'al oilada tug'ilgan bo'ladi kimdir boy oilada tug'ilgan bo'ladi bizni kuzatuvchilar ham qaysidir biri там o'ziga to'q oilada tug'ilgan kimdadir sharoit og'irroq bo'lishi mumkin siz aytdingiz mani oilam e, kambag'al ham bo'lmagan boy ham bo'lmagan o'rtacha bo'lgan lekin oilamda oilam ziyoli dedingiz ya'ni oliy ma'lumotli bo'lgan ota onam oliy ma'lumotli bo'lgan umuman olganda oilani ta'siri qanaqa 'z aynan sizni muhitingiz qanaqa bo'lgan mana oliy ma'lumotli ota ona yoki aytaylik boy ota ona yoki umuman olganda oliy ma'lumoti yo'qda oddiy там как ниший klасс demayman o'rta holdan sal pastroq bo'lgan sharoitdagi holat qanday ta'sir qiladi insonga muhit ayni bilmadim endi boshqa oilalarda bo'lib ko'rmaganman faqat o'zimni oilamda ayish mumkin qanaqa ziyoli oila bo'lganini ta'siri nima bo'lgan bular ota onam yoshlikdan manga shu bilimga bo'lgan qiziqish uyg'otishgan adamlar birinchi bitta kitob o'qiganlar man bilan keyin o'zim shu kitobni ichiga kirib ketganman uyimda bor kitob hammasni o'qib chiqqanman keyin keyin agar esinglarda bo'lsa shu mana bu sovet anaqasi buzilgandan keyin перeстрoйkа payti ziyolilar hech kimga kerak bo'lmay qoldida intelligensiya emas intelligensiya kerak bo'lmay qoldi hamma injener professorlar ko'chaga chiqib narsa sotdida payt bo'lib qoldi o'sha paytj qiyin og'ir payt bo'ldi o'shanda ziyolilikka nisbatan apatiya paydo bo'lgan sizda yo'q yo'q apatia paydo bo'lmagan пrostо qiyin bo'lgan o'sha payt и o'sha qiyinchilikdan ham o'tganmizda o'zimni ko'zimni oldida bo'lgan hammasi o'zim ham shu yoshlikdan ishlaganman andi bu ham o'zini ta'sirini ko'rsatgan deb o'ylaymanda aynan shu qiyinchiliklar ha qiyinchilikdan qo'rqmaslik hamma narsanio sinab ko'rish qo'lda qilib ko'rish shu narsa narsani o'zini ta'sirida o'tgan то ес ikkita taraflama bo'lganda bir tomondan haligi bilimga qiziqish bo'lgan bo'lgankta ikkinchi tomondan qo'rquv bo'lmagan bor qilib ko'rish eksperiment qilib ko'rish вот m boshqa bilmadim boshqa yo'llarni bilmayman man hozir o'zimni yo'lini aytyapman не вообще umuman olganda misol uchun ravshan bilan ko'p gaplashamiz bu haqda oilani ta'sirini muhimligi qancha s birdan o'ngacha hisoblasak oila insonni qanchalik shakllantirib bera oladi o'n bo'lsa kerak yuz foiz oilaga bog'liq ko'p narsaen i yuz foiz deyolmayman lekin juda katta ta'siri bor to'qqiz bo'lsa kerak bo'lmasa mayli bir qoldiraylik qolgan hammasiga bir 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 skidka bir juda katta ta'siri bor chunki bolani haligi bizani butun keyingi hayotimiz hammasi shu yoshlikda olgan убеждения larimiz n ishonchlarimizni bu ishonchlarimiz besh yoshgacha bo'lgan paytda bizani miyamizga singdiriladi shunchalik erta ha besh yoshgacha bo'lgan anaqadek besh yoshgacha bo'lgan shu oilani orasida boshqa qayerda bo'lasiz jab bo'lsa bog'chada ozgina olishingiz mumkin qolgani hammasi oilada biza yoshlikda mana maktabda o'qigan paytimiz ustozlarni kasbiga havas qilmas sababi nimaga chunki ustozlar sубботник olib chiqib ularni ii keyin yo oyligi past demaysan ha oyligi past edi ya'ni lekin intelligensiya ya'ni o'sha universitetda o'qigan и bolalarga ta'lim beradida siz aytyapsiz peresстройка paytida intelligensiya ya'ni ko'chaga chiqib narsalarni sotgan eski narsalani katta ota onangiz katta oylik olmagan perestroyka payti yoki razval paytida oddiy misol stroyhiklar ko'proq pul olardida shu payt negativ paydo bo'lmaganmi nima qilaman o'qib baribir kamroq pul olarkanman deb yo'q bu to'g'risida o'ylamaganman ham to'g'risi lekin biznesga qiziqish shu payt paydo bo'lgan yoshligimdan nimadir olib bi narsa sotib yurardimda masalan maktabda man hech qachon ketka bo'lardi unaqa ketka o'ynashardi hech qachon o'zim o'ynamaganman lekin bitta maktabdan olib ikinchi maktabga oib borib sotib yuradim mana bunaq haligi sizlar payd ham bo'lganmi ha biz paytda boshlanganda bu narsaeski narsau потомbirinchi pedroedro menga birinchi biznes shu payt boshlangan да ну bitta narsani o'ylaymanda man qarangda hozir yo o'sha paytda manga bu narsa ta'sir qilmagan deyapsiz lekin aynan shu holatni ko'rganingiz sizga biznesingizni boshlashingizga turtki bo'lganmi birinchi получается shundan qiziqish boshlaganmisiz pul qilishga грубо говоря soqqa qilishga o'sha biznes biznes мышление d o'sha biznes мышлени o'sha payt paydo bo'lgan bo'lsa kerak ho'p demak ya'ni пересstroyka bo'ldi ss развал bo'ldi nechi yosh eiz o'sha payt to'qson birmi да to'qson birinchi yil o'n to'rt o'n to'rt yosh ho'p перестройка sakson beshdan boshlanganku ну o'zi то еть bu длительный проtsess bo'lgan да olti yil besh yil olti yil bo'lgan ekanda bitta narsani o'ylaymanda siz aytyapsizki o'sha paytda mani fikrlashim o'zgardi va biznes qilish boshladim ya'ni bu shu muhit sizga qanday ta'sir qildi o'n to'rt yoshli bolasiz как вы вообще qanday qilib hayolizga keldi sssrda katta bo'lgan bolaga o'ziz aytyapsiz besh yoshgacha odam shakllanadi ya'ni sssr paytida biznes degan tushuncha bo'lmagan katta ehtimol bilan kapitalizm bo'lmagan bu darajada o'sha payt birinchi koпеratiвn magazinlar paydo bo'lishi boshlandi to'qson bir to'qon birlar yo' y'q to'qson sakson beshdan keyin sakson oltilarda paydo o'ishni boshladi birinhi коперативный magazin men elliginchi maktabda o'qirdim sverda har kuni maktabdan chiqib o'tib keladik o'sha birinchi koоперативный magazin o'sha yerda edi pyam bizani maktabni yonida shundoq keyin birinchi kооперативный kafe ochilgan o'sha yerda sekin oynadan kv degani davlat bilan hamkor yo'q yo'q koopеrativ degani cчастныyda endi o'sha payt birinchi ruxsat berildi частныйga kooperаtiv bir nechta odam birlashib kooperatsiyada ah, qanaqadir biznes qilgan qiladida kosmos narxida biza uchun bu ак boshqa dunyoga anaqa bo'lganda teshigi bor qarab turasan nima ekan uni ichida o qaragina birinchi o'sha yerda magazin ochilgan eshigini tagida oчеред turardi ko'cha qatgacha chunki qanaqadir importный narsalar sotardida u yerda bunaqa narsa oldin faqat berezkada bo'lardi keyin o'sha okay, payt mana birinchi biznesga qiziqish boshlangan biznes zo'r ekan mana u yerdan sotsa bo'lar ekan pul qilsa bo'lar ekan o'sha payt man rus maktabda bo'lgan bo'lsam o'zbek maktabdan kelib ketga sotib olardim bu yoqqa borib sotardim bu yerdan olib bu sotardim chunki kurs har xila nimadir bu buyeqda qimmatroq turardi im то есть sha kursi разниtцasiga anaqa qilgan ekansizda o'shanda birja bo'lgan ekandприме bitta narsani o'ylaymanda aka qarang mana yoshimiz har xil hammamizni misol uchun ravshanbek bilan farqimiz yetti yil sakkiz yil примерно siz bilan ham farqimiz bor yoshda еще больше ya'ni undan ham kattaroq e, yoshligingizda shu narsani qilgan ekansiz hozir juda ham katta stereotip bor man o'zim pedagogman maktabda ishlaganman va qisman menda ham bo'lishi mumkin bu narsa yoshlar buzilib ketyapti hozirgi yoshlar там hech qanaqa o'qishga qiziqmaydi ничего святого туда сюда hokazo bitta narsani o'ylayman o'zi birinchidan bu haqiqatmi yoki doim yam yoshlar yomon bo'lganmi va undan tashqari hozirgi yoshlar bilan solishtiradigan bo'lsak o'sha sizlar paytdagi yoshlarni umuman olganda kim aqlliroq mana shu tertip qayerdan paydo bo'lgan birinchidan har doim bo'lib kelgan narsa то есть hamma pokоleniya aytgand besh yuz yil oldin am yoshlar yomon bo'lgan ha bizani payt boshqacha edi hozirgi buzilib ketyapti hamma joyda hamma payt bo'lgan narsa lekin qisman rost gapi ham bor chunki nima odamni o'zgarishga yoki nima o'sishga motivatsiya qiladi dafaminda dafamin garmon мотивацsии hozirgi kunda dafamin juda dоstupniy bo'lib qolgan telefoningizn shundoq ochasiz dafamin dafamin narkoman bo'lib qolganq hammasi narkomon bo'lib qolgan shunaа соц сети youtube o'yinlar shu yerni o'zidda hech qayerga borish kerak yo'q sizga mana bu yerda дешевый shu burningizni tagida bo'lgandan keyin siz haligi mana bue orqasidan yugurmaysizda oldingizga oldizga burgerlarni hammasini qilib qo'yib qo'ygandan keyin mana bu yerda u bor ekan bor orqasidan ushlab kelgin desangiz bormaysiz nimgaov qilishga hojat bo'lmas ekan ha ha qiziqish b'mas ekan boshqa qiziqish yo'q o'zi dafamin shunaqa garmon ani sizni o'rningizdan turg'izib u yoqqa yugurtirish kerakda sizlar paytda qanaqa дешевый daфамin bo'lgan mana bularda дешевый dafain bo'lganmi mas ua defaminkuато ест ну bu haqiqatga yaqin va unga sababchi asosan hozirgi texnologiyalarchunki arzon дешевый dofамиn легкий dofamin bo'lib qolgan доступный bo'lib qolgan juda juda ham dосtupniy o'qish haqida ravshan aka so'ramoqchi edingiz universitet va да siz resratorsiz restoranni biznesni o'rgatishmi kerak univerda yaxshi baribir o'zbekistonda o'sha payt тем более bo'lmagandir haligacha manimcha yo'qi turizmoz narxozda qanaqadir kurs bor yana chiqmasa kerak qanaqadir kurs bor siz o'ziniz qayerdan o'rgangansiz buni o'zi серьезноmi restorani qilishni o'zi to'g'risichi agar bir o'rganmoqchi bo'lsangiz mana hozirgi kunda monopoliya informatsiya yo'qda xohlagan bilimingiz internetda bor uning uchun institut kerak emas qanaqadir bir институциональный обучение kerak emasda hamma narsa telefoningizda bor man qayerdan o'rganganman o'zimni tajribamdan o'rgaganmanda на свои деньги deydiyku qilib qo'yib boshimni tunnga keturibn bu yoqqa yurish mumkin emas ekan xi boshni urib rib ko'pgina xato qilib qilib o'rganganman hammai endi ha endi o'sha payt hali bozor pustoy hali biznes xato qilishga yo'l qo'yardi xatoyingizni narxi unaqa qimmat emas edi hozirgi kunda unaqa emas hozirgi kunda xato qilsangiz u qimmatga tushadi chunki konkurensiya katta bo'lib qolishi mumkinda xato qilsa yo'q pul yo'qotishingiz endi o'lmaysiz естественно faqat shu uh, pul yo'qotasizda ko'p pul yo'qotasiz uh -huh. yani, biznes ketib qolishi mumkinda ba'zi yani, xatolar deb endi qarang man masalan manasi qilganimda butun manasi ochishga hamma narsasiga yigirma yetti ming dollar ketgan o'sha payt ikki ming hamma narsasi nechinchi yil ming to'qson to'qqiz yo'q ikki ming to'rt ikki ming uch ikki ming uch dollar quvvati baquvatda hoiri mana ikkinchi tomondan римерно qanaqa summa bo'lganikki yuz ellik ming bo'lar unaqa ah, katta emas ah, nah. lekin o'sha payt arzimagan pulga bo'lgan shunaqa bo'lsa ham нормальный yaxshi <laughs> yurib ketgan chunki yo'q edida hech narsa mandan oldin ochganlar to'rtta stul qo'yib qo'ysa ham yuraverardida nah, to'g'ri shunaqa bo'lgan hozirgi kunda agar bir narsa qilaman desangiz mana hozir shunaqa mannasa qilaman desam uch yuz mingsiz bo'lmaydi порог входdi баланд порог входi baland chunki konkurensiya katta qilganingizdan keyin yaxshilab qilish kerak qilish qanaqa qilishni bilmaganingizdan keyin xato qilish ehtimolingiz katta agar bilimga monopoliya bo'lmasa ya'ni bilimni shundoq telefondan o'rganish mumkin bo'lsa youtubed universitetga unda borshda nima hojat hojat yo'q yoshi eshitmaydi hech qanaqa hojat yo'q faqat muhit yo mana shu joyida bitta поправка kiritmoqchiman bilimga monopoliya yo'q lekin man nima demoqchiman aka qarang mana shu gapni gapirdingizda orqasidan shunday amaliyot turib berdingiz bizga aytmoqchimanki googledan o'qib olganing bilan bila bilolmaysand то ст ma'lumotni qabul qilib olasan unisi bilding anglading va qila olasan degani emasda baribir o'sha narsani olib turib bajarish jarayonida ha mana bunaqa ekan degan haligi bo'ladiyu asэто как карта и местность пrримерно shunga o'xshagan narsa to'g'rida bitta kartadan juda ko'p narsani o'rganish mumkinda davlatda borib o'ziz oyog'ingiz bilan yurib chuqur bo'ladi ko'ragungizchachuqur bo'ladibio umuman boshqa narsa ya'ni universitetga bormasdan odam o'zi o'rgangan yaxshiroq deb aytyapsizmi universitet hozirgi kunda faqat muhit uchun kerak boshqa universitet kerak degan sababini bilmayman to'g'risi mana shu joyiga aka qanaqa muhit чnimani nazarda tutyapsiz енник anaqasi bo'ladida xuddi sizga o'xshaganlar keladi u yerga sizga siz qiziq bo'lgan narsa ularga ham qiziq keyinchalik mana o'sha kommyunity keyin qayergadir rivojlanadi va shular bilan birga o'sish uchunda boshqa boshqa sababini bilmayman lekin o'qigansiz o'qiganman vostochniyda o'qiganman birinchi to'rtinchi beshinchi kurs to'rtinchi kurs bir bich darsga kirgan bo'lsam beshinchi kurs man bitta ham darsga yurfak keyinbtirgai keyin urfai bitirdim yurfakka to'rt yil ichida ikkita darsga kirman bilmadim buni qoldirasizlarmi kesib tashlaysizlarmi ish qilib yo'q yo'q aka ikkita ma'lumot oliy ma'lumotingiz bor man bitta ah, <laughs> ah, yeah. narsa yani yeah. yo diplom uchun shu qoldirishingiz mumkin mana hamma universitetda o'qish kerak emas deganlar o'zi o'qigan bo'ladi обязателно ahamiyat berasanmi end shu yo'l bosib o'tganda yo'q okay. universitetda o'qish kerak emas o'qish kerak emas o'qish kerak emas o'qish kerak emas aka demak eshitgan işte odam a bu demak universitetda hech qachon o'qimagan bo'lsa kerak deydida man o'sha payt diplom kerak deb o'qiganman diplom kerak deb o'qiganman payt u payt kerak bo'lgan to'g'rimi и siz davlat ichida ishlamoqchi bo'lgansiz menimcha ha man birinchi birinchi obrazovaniya ham endi u payt hamma borishi kerak edi o'zi hali hayolga ham kelmagan narsa universitet kerak emas degan narsa lekin shu ham уzе tushunib qolganman oxiriga boribu darsga kirmasdim umuman ikkinchi образование nimaga olganman chunki man u payt nimdda ishlardim юридический бразование kerak edi huquqshunos bo'lish kerak edi 'shaning uchun diplom uchun o'qiganman lekin uni bitirgunimcha man уже ishdan ketdim то есть urid kirishingizdan oldin ishga kirgansiz ha ekonomist ediman экономический преступления bo'yicha ishlardim как mariim юридс ham kerak edi agar siz tadbirkor bo'lsangiz sizga ajoyib yangiligim bor intizomsizlik dangasalik stress telefondan qutula olmaslik past samaradorlik siz biznesingizga ta'sir qilayotgan bo'lsa va bu shaxsiy muammolarnida biznesingiz to'xtab qolayotgan bo'lsa sizni bepul shaxsiy zoom diagnostikaga taklif qilaman zoom diagnostikasi bu men va ravshanbek bilan birgalikda kichik shaxsiy suhbat ushbu suhbat orqali biz sizning muammolaringizni ko'rib chiqamiz va ularga individual yechim tuzib beramiz ushbu bepul diagnostika orqali siz o'z muammolaringizga atigi o'ttiz daqiqa ichida qadamba qadam va bafurcha rejani qo'lga kiritasiz shuning uchun ham biz hammani diagnostikadan o'tqazishga imkoniyatimiz bo'lmaydi shuning uchun hoziroq izohlardan keyin havola orqali o'ting va anketani to'ldiring va xudo xohlasa biz siz bilan ko'rishamiz поа bizlarni asa tadbirkorlar kuzataylik tadbirkor bo'lmoqchi bo'lgan odamlar yoshlarni orasida bor bo'lishi mumkindi kimdir balki o'qiyotgandir ya'ni sizni eshitib bo'ldi mana odam shuncha этот kompaniya quribdi deb sizga ya'ni sizga quloq solib universitetn tashlab yuborishdan qo'rqmaysizmi men qo'rqishim kerak udan mani uiversitentim bo'lmasa manibizneimmasman mas'uliyat haqida gapiryapmiz mas'uliyat ya'ni misol uchun odamlar odam man birovni bir narsaga chorlayotganim yo'q mana bu narsani qilinglar yo qilmanglar deayotganim yo'q man o'zimni tariximni aytib beryapman o'zimni bosib o'tgan yo'limni agar mandan so'rasanglar hozir orqaga qaytib borsangiz institutda o'qirmidingiz yo'qmi so'rasangiz yo'q o'qimas edim dedim lekin bu man o'zim uchun javobgarligim yan o'zingiz birov uchun javobgar olmayman buohla ravshan aka nimaga buna deyapti bizda absattor degan yigit bor anaqa dizi pro degan anaqasi bor rid kompaniyasi ancha yaxshi pul topadi it tadbirkorda shu gapni gapirib chiqqandi bir intervyuda shundan keyin oldiga beshta bola kelib olibdi tatuda hammasi o'qishni tashlab olgan aka endi nima qilaylik не знаю чо дел просто shu nazar tutyapti ya'ni agar mediada o'zingizni fikringizni gapirayotgan bo'lsangiz bu faqat sizni fikringiz qaysidir odam ya'ni shunga quloq solib qaror qabul qilsa mas'uliyati uni bo'ynida yuz foiz albatta agar kimdir bilim olmoqchi bo'lsa hozirgi kunda bilimga monopoliya yo'q shuni aytmoqchiman uni to'rt yil yo besh yil institutda o'tirib o'sha yerda haligi nimaeydi vaqtini o'tkazib umrini o'tkazish keragi yo'q o'sha bilimni yarim yillik olsa bo'ladi ikki uch oy ichida olsa bo'ladi hozir hozir to'rt yil ichida oladigan bilimni o'zi yo'q chunki bir yil ichida u bilim eskirib qoladi u hamma programmalar o o'n yil yigirma yil oldin yozilgan programmalar mana hozir masalan institutga qatga borasiz ekonomikaga boradigan bo'lsangiz bugungi kuni ekonomikasi boshqa kechagidan ko'ra marketingga o'rganadigan bo'lsangiz o'n yil oldingi yozilgan marketing bir tiyin umuman ishlamaydi instrumentlar umuman o'zgargan umuman o'zgargan hamma narsa boshqacha nima narsani o'rganasiz hozir itini o'rganasizmi institutga borib programmist bo'lasizmi kim bo'lasiz hozir institutga nima narsani o'rgansa bo'ladi o'zgarmas sohalarda o'zgarmas sohalar ham bor masalan misol uchun yurist biologiya yris yurist umuman bir tiynga qimmat anaqa kerak emas ertaga yo'q bo'lib ketadigan professiya yuristni ko'rayotgan bo'lsa ish tashlab to'g'risida bu искусственный intellekt hamma narsani hozir o'rnini bosadi umuman kerak emas professya man bugun advokatman advokat рекраснознаее bo'ldi shunaqa gap mandan ko'ringlar shifokor hozirgi kunda ertaga gapirayotganim yo'q hozirgi kunda mana shifokor ikkita qiladigan ishi borda birinchisi diagnoz qilish diagnoz qo'yishda ikkinchisi operatsiya qilish hozirgi kunda diagnozni isкусственный intellekt yaxshiroq qo'yyapti doktor vasson degan microsoft anaqasi bor iскусственный intellekti bor to'qson yetti foiz anaqada to'g'ri diagnoz qo'yadi simptomlarni to'g'ri yozsa agar farqini odamga ham simptomni aytasizku to'qson yetti foizda to'g'ri diagnoz qo'yyapti hech qaysi odam oltmish protsentdan ko'p o'tmagan lekin u qimmat programma hali ommaga tarqalmagan a uni ommaga tarqatish mana bundoqda xuddi chat gpt oyiga besh dollar to'lab anaqa qilganingizdeki bu ham xuddi shunaqa narsa hech narsa emas tarqatish chunki u kopi pastku to'g'rimi bitta narsa ishlayveradi diagnoz qo'yish ikkinchisi operatsiya qilish hozirgi kunda robotlar odamga qaragan yaxshiroq operatsiya qilyapti toshkentga ham keldi robot operatsiya qiladigan dunyoni gapirmasa bo'ladi serьезн toshkentda bor уjе robot qilyapti mana ikkita asosiy anaqasi bo'lgandan keyin u ketgandan keyin bo'ldi hali o'n yil yigirma emas bir yil ikki yil ichida bo'ladigan narsa ya'ni siz o'ylashingiz bo'yicha ai odamni замена qiladi yuz foiz понятно давайте universitetdan sekin chetlaayliнааже xudo xohlasa ho'p demak aka mani juda ham qiziqtirgan narsa bor mы ravshan bilan erinmadik kitobni ham topdik aytgan kitobni ko'rdik bir gaplashdik ham hayron ham qoldik bir birimizga qarab demak yetti yil mobaynida ishlagansiz yetti yil mobaynida karyerangiz uchun aka kerak bo'lsa diplom uchun to'rt yil chidayman deb turib ham shu kirdiz shu universitetga u payta yuriga kirish ham oson bo'lmagan katta ehtimol bilan bizaga oson kirdingiz qisqasi kirganingizdan keyin aka bir donagina kitob bir donadi kitob kaрьера творческого человека degan kitobni o'qidim dedingiz ertasi kuni bordim arizamni yozdim dediniz это e qanday bo'lishi mumkin bu narsa aka okay? u kitob nima yani, bo'lgan <laughs> ha nima kitob u misol uchunda balki e, biza ham kuzatuvchilar o'qir man bitta narsani tushunmayman yetti yil aka okay. kap katta odamsiz yetti yil haligi mvdda yuribsiz shunchalik o'zingizga yarasha obro'yga egasiz qanaqadir karyera qurdingiz shuncha putni shu kesishga -ke, nima sabab bo'ldi bu qanaqa kitob bu nima o'zgardi sizda просто <laughs> shunchai obro'ga власть shunaqa ko'p ediki endisig'dirib bo'lmasdi haligi власть yigirma uch yigirma to'rt yashar bolaman xohlagan joyga qo'limni uzatsam тем более нiмaga xohlagannarsa qilsa bo'ladi endi hozir yana hamtushunarsi qilib yubordingiz bilasizmi o'qib ko'rdim uyr ko'dimki yozgan творческий ya'ni ijodkor odam nimadir yaratish kerak u kelajagi shunaqa uni yaratuvchi bo'lishi kerak man hayotimga qarasam hech narsa yaratmayapman faqat buzyapman birov yaratgan narsani man borib buzib kelyapmanda keyin o'zimni hayotimni e ko'zim oldimga tasavvur qilib ko'rdim besh yildan keyin nima bo'ladi o'n yildan keyin yigirma yildan keyin qarasam mani yo'lim emas man xohlayotgan hayotim emas bu вот nima qilaman noto'g'ri yo'ldan yurib yani. ko'p anaqa borda man man bundan shuncha yurib qo'ydim deydi shuncha yurib qo'ydim mana bu yoqda ozgina nima farqi bor qancha yurib qo'yding noto'g'ri yo'ldan ketayotganingni bilayotgan bo'lsang bilib olsan bilvapsan tarafga nima kerak nima farqi bor mana shuncha yurib qo'ydin yurib qo'ymading surma sur bu yerdan hechdan kech yaxshi ekan manga bitta narsa ajoyib tuyulyaptida qarang aka творческий человек deyigan tadbirkorlik san'at ekanda restoran biznesda ha yo umuman qo'pol qilib aytgandaб manimcha o'sh специфasini topish produkt yasash san'atda restoran biznesda man restoran biznesga emas я не хочу чтобы sanjar aka сейчас направился я хочу чтобы он сам сказал что то я потому что любой пrodukt yasash san'atmi umuman tadbirkorlik tadbirkorlik san'at to'g'ri chunki san'at o'zi nima yo'q narsani bor qilasiz birinchi shu narsa o'zingizni miyangizda paydo bo'ladi keyin 'sha miyangizda paydo bo'lgan narsani qanaqadir qilib uni yo qog'ozga tushirasiz yo holstga tushirasiz yo там yasaysiz og birinchi bu narsa miyangizda paydo bo'ladi tadbirkorlik ham shu narsa man bu to'g'risida bunaqa o'ylamagandim lekin hozir to'g'ri yo'naltirdingiz to'g'rimeni rivojlantiring to'g'ri ya'ni hozir bu nuqtai nazardan proyektlariniz misol uchun turka saray boshqa restoranlaringiz san'at asarlari bo'lib chiqyapti demak har bitta tadbirkor bu san'atkor да chunki birinchi o'zi miyadan narsani yaratib turib manki boshqa qiziq qiziqyapman jovi bu kompaniya tizimlashtirish bo'yicha programma u yerda san'at emas u yerda уже сiстемный ya'ni решения y y o'q to'xta to'xta amsant tizim bo'lmayaptimi tizim yaratish san'at emas tizim yaratish uchun bu ham san'at emasmi Uh, man o'ylardim ya'ni tizim yaratih uchun bu sistemni odam bo'lish kerak налтическиbo'lishi kerak ya'ni meni oylashim bo'yicha agar uh, o'sha uh, tanqidiy fikrlash uh, bo'lib turib yani analitika kuchli bo'lsa ya'ni san'at kreativli sal pastroq bo'ladi deb o'ylardim bu yerda mana bunaqada unaqa emas ekan siz ham buni ham buni qilyapsizda qanaqa qilib buni rivojlantirsa bo'ladi unaqa emas ekan mana shunaqa deb o'ylagan edim yo'q unaqa emas ekan man yoshlikdan o'zi matematikaga ham kuchli bo'lganman olimpiadalarda qatnashib yurganman keyin had rasm chizardimsu sanat tarafga ham bordim hozir katta qizim ham shunaqa kichkina qizim ham shunaqa ham matematika ham kuchli nim restoranna rasmi emasmi yo'q hammasini chizardim kitoblar yozardim ya'ni bu skillarni kuchaytirish uchun nima qilsa bo'ladiman ko'p hch qanaqa odam ko'raman yoki u juda творческий ya'ni umuman tizimlashtirolmaydi постоянной визионеr yokida u tizimlashtiradigan odam lekin yangi ideyalarni gapirishi qiyinda misol uchun bizada davronniki ko'proq vizionerlar yangi idealar beradi lekin tizimlashtirishga uncha kuchli emaslar mani holatimda man faqat shu botanikman ya'ni tizimatirib yuraman yangi idealar san davron aka chiqadi vision o'shani tasavvur qili mana bunaqa bo'ladi mana bunaqa yuramiz deydilad vau deymanda qo'rqib ketaman man o'ylayman qanaqa qilib buni qilishni o'ylayman ular nima qilishni o'ylaydilar man qanaqa qilishni o'ylayman yo'q qarang qanaqa qilib qilish bu ko'proq operatsionka tizim yaratish bu san'at o'sha tizim birinchi bularni miyasida paydo bo'lsa kerak mana mana bunaqa bunaqa qilsak mana bunaqa bo'ladi de uni detalizatsiya bilan keyin siz shug'ullanasiz tizimni masshtabi demoqchisiz ha ichidagi dлизац ichidagi detalizatsiyani keyin balki siz qilarsiz lekin o'sha katta haligi крупным масками ham o o'zal qiladi ho'p duh haqida gaplashamiz hozir xudo xohlasa shoshilmayapman ish qilib joyga ham o'tdik boshqa ham qildik hozir zir ham yetib boramiz juda judayam qiziqarli proyekt qaranglar bitta masala bizni kuzatyapsizlar agar shuncha chiroyli gaplar bo'lyapti даже sanjar aka ham mana mana shu yerda o'tirib hozir o'zlari uchun insayht oldilar biznes san'atligi haqida sizlarga ham qanaqaqa insayhtlar kelsa обязательно izohlay qoldiringlar va layk bosishni unutmanglar ho'p demak bitta narsani o'ylab qoldim man mana biz ko'pincha so'raymiz dux bilan mana bu dux deganda nimani nazarda tutyapman anaqa o'ziga ishonch bilan self confidence o'ziga ishonch bilan jasurlik bilimmi ha jasurlik o'ziga ishonch bilan bilimni соотношения ya'ni misol uchun там kimdir aytadi ellikka ellik там biznes qilib turib million million pul topish uchun o'zingnia ishonching ham ellik foiz bu yerdan biliming ham ellk foiz kimdir aytadi bilim birinchi o'rin deydi bunaqa insonlar ham keldi bu yerga yo' bilim dedi kimdir u deydi kimdir, kimdir bu sizda ham ajoyib gap bo'ldi birinchi marta bunaqa bizda соотношение bo'ldi to'g'rimi siz aytdingizki to'qson to'qqiz foiz duх o'ziga ishonch va faqatgina bir <h> foiz bilim bilimni bu yerda roli deyarli yo'q yo'q deb tushundim man siz uchun har holda endi nima uchun bunaqa k shu shu narsani tushuntirib bera berizmi izohlab bera olasizmi birinchi bilib olaylik nima to'g'risida gap ketyapti то с nima uchun buni ta'siri ya'ni biznes qurish uchun va shu moliyaviy biznes qilish uchun qo'pol aytaygm <scream> soqqa topish uchun katta tadbirkor birovlarni ishlatib soqqa qilish uchun dux kerakmi yoki bilim kerakmi dux kerak bilimni sotib olishingiz mumkin ya'ni chuqur anaqa qilsangiz izohl endi anaqa borda shunaqa narsa borda alochilar deydi ikkichilarni qo'lida ishlaydi deydi ikchilarni qo'lida konsultant bo'lib ishchi bo'lib ishlaydi deydi bu nima degani bu klishe yoki afsona emas bu real haqiqat bu real hayotda shunaqa mundoq olib qarasangiz o'zinizni masalan alochi anaqalaringizni mundoq orqaga qarab qarasangiz kim kimsinngizda alochi bo'lgan shunaqa lekin siz alochi bo'lmagansizmi yo'q man man ну так qizilni bitirmaganman так yo ba'zi anaqalard man тупой bo'lmaganman просто ikkichi degani tupoy degani emasda man shuni keyin tushundim o'zim uchun maktabda shunaqa qilib ko'rsatishadi to'g'ri to'g'ri mana kim alochi bo'ladi o'zi kim yomon baho olishdan qo'rqadigan uni ko'proqchi o'sha qo'rquv ichidagi xavotir o'shangasina qiladida voy hozir yomon baho olib qolsamim bo'ladi uni ota onasi qo'rqib qo'ygan bo'ladi agar yomon bahosang o'ldiramansan uyog'ingni sindiraman tira ichida qo'rquv paydo bo'ladi keyin o'sha оценка atrofdagi odamlarni anaqasi ichida qo'rquv bo'lgandan keyin u hayotida keyin boshqa hech narsaga erishmaydi xato qilishdan qo'rqadigan bo'lib qolami xato qilishdan qo'rqadi ha o'xshamasa nima bo'ladi deydi вдруг keyin u o'zi рисковать qilishga tayyor emas risk qilmagandan keyin o'sha risk qiladiganni qo'lida borib ishlaydi chunki kimdir riskini o'zini bo'yniga oladi man sanga pulni to'layman ishlaysan ishlayman bo'ldi sha uchun ko'pincha bilimi ko'proqlar bilimi kamroqlarni qo'lida ishlaydi chunki uni ko'proq duxi bor bugundan kitob o'qiyn yo'q bu degani bu degani bilim kerak emas yoki albatta ikkchi bo'lish kerak degan narsa emas <laughs> bu degani odam ichida de qo'rquv bo'lishi kerak emas qo'rquv <laughs> bo'lmasdan <laughs> <laughs> turib <laughs> ham haqiqatdan alochi bo'lishi mumkin faqat o'ziga qiziq bo'lgani uchun qanaqadir predmet qiziq shu bo'yicha besh oladi qanaqadir predmet umuman qiziq emas unga ikki oladi chunki qiziq emas ikki olish ham qo'rqmaydi da endi bilim bilan дuxi simbioz bo'lsachi ikkalasi kuchli rivojlangan bo'lsachi yo'q unaqa bo'lsa undan ham zo'r utopiyami bu yo'q nimaga undan ham zo'r lekin ikkalasi past darajada bo'lsa bittasini tanlash kerak bo'lsa duh tanlagan bo'lardingiz nimaga nimandir tanlash kerak demak sanjar aka ko'p nimaga degan savol berishni yaxshi ko'radilarsizni bu bir biriga bog'lanmagan narsada просто ikkita narsani olib bir biriga bog'lab qo'yyapmiz buyo'q ichingizda qo'rquv bormi o'sha qo'rquvni yo'qotish kerak bilimingiz bor yo'qligiga aloqasi yo'q bu yerda sizni <speaking> qo'rquv sizni nima yaxshi narsaga olib kelmaydi hech qachon sizni har doim грузa oyog'igizdan tortib turadigan kimni taniysiz aka shunaqa insonlarni типа bilimi ham на уровне и dui ham du ham manimch cho'qqa chiqqan tadbirkorlar barchasi shunqa bo'la krak zafar aka shunaqa zafar ahimo yuz foiz umuman olganda aka mana shu joyida manamenda tug'ilib qoldi bitta narsa bilmadim sal savollarda yozilgandir lekin murod masalan iloji yo'q hozir keldi shu narsa hech qayerga o'tgan safar aytdingiz o'zbekistonning eng zo'r tadbirkordim zafar akani bilaman dedingiz shunaqa nima uchun bibliotekalar nega eng zo'r tadbirkor chunki bu odam o'zi matematik hamma narsani просчитывать qiladilar oldindan yigirmata xodga просчитанный hamma narsa o'ylaydilar ha tadbirkorlikni <alley Clayani> bilmasangiz matematika o'qituvchi deysiz o'zi intelligensiyada o'zi shunaqa qiganlar agar man tadbirkor bo'lmasam man domla bo'lardim o'qituvchi bo'lardim duhlari ham ko'p duxlari ham ko'p o'ziga yarasha nima deydi endi bu duxichi o'zlari tarbiyalaganlar man bilmadim yoshlikdan qanaqa bo'lganlar lekin mani fikrim bular shu duxni o'zlarini o'zlari tarbiyalaganlar то есть dux tarbiylasa ham bo'ladi duh tarbiyalasa bo'ladi albatta v ana aka qanday qilib dux tarbiyalash shu joyda obunachilarga katta foyda berib ketaylik aka mana shu ko'rib turgan bolalarga qizlarga tadbirkorlarga biznes egalariga endi biznes boshlamoqchi bo'lganlarga shu duх degan narsani qanday tarbiyaa duhinglarni tarbiyalamoqchi bo'lsanglar oldimga keling mani kursimni sotib olinglarbesta eng zo'r texnikasiiga o'rgataman o' du tarbiyalamoqchi bo'lsanglar qo'rqudan k taralash kerak to'xtab turchunki u nima degani dux tarbiyalash bu degani ichingizda qo'rquvlar ko'p shu qo'rquv siz tasavvur qiling siz a воздушный sharsizda shu qo'rquvlar sizni haligi pastga tortib turgan arqonlar harakat qilmaysiz qo'rqsangiz qopda qum turibdida qumlar mundoq boylab qo'yilgan qancha ko'p o'shanaqa qopda qum bo'ladigan bo'lsa shunchalik haligi uchmaydida siz baxtga qarab uchmoqchisiz tepaga qarab shu sizni baxtli qilmaydigan narsa shu qo'rquvlar qanaqa qilib un i yo'qotsa bo'ladi вот o'sha haqida дух qanday tarbiyalasa bo'ladi qo'rquvni yo'qotish kerak birinchi o'sha qo'rquvni ko'rish kerak u встретиться глазами со своим страхомdi nimadan qo'rqyapman o'zi shuni ichidan ko'lab borish kerak o'sha yerga mana hozir agar shu narsa bo'lsa vo o'laman desao deb o'ylaysizda mundoq bu yoqqa o'girish kerakda o'zi nimadan qo'rqyapman shu narsa bo'lsa haqiqatdan shunaqa bo'ladimi haqiqatdan o'lamanmi yo'qmi nima bo'ladi oxirigacha oh, borish kerak eng yomoni bo'lgan narsa nima bo'ladi mana mana shu narsa bo'lar ekan ho'p shu narsani keyin qabul qilish kerak ho'p shu narsa bo'ldi ham deylik ya'ni keyin nima bo'ladi eng yomon uh, oqibatga tayyor bo'lib turish kerak masalan mana siz uh, balalikdan qo'rqasiz deylik nima qilish kerak chiqish kerakda sakrash kerak o'lamanku sha dyasizmi yo'q ana vifat degan narsa bor masalanda yoki banjo jamping bor to'g'rimi arqon bo'ylab tasavvur qilaman ya'ni tadbirkor agar biznes boshlayotgan bo'lsa eng yomon oqibat bu bankrot bo'lish pulni y'qotish to'g'rimi o'shani tasavvur qilish kerak o'shanga tayyor bo'lib turib keyin boshlash kerak bankrot bo'ldim deylik bir so' pulim qolmadi nima bo'ladi hamma deydi mani kelib hitib qo'yibsan unaqa ekansan bunaqa ekansan deb gapiradi ho'p shunaqa dedi ham deydi keyin nima bo'ladi ho'p mana hammasi gapirdi ha ho'p yo'qotdim pul eng yomon narsa nima bo'lishi mumkin odamlar aytishadi mana bu anaqa ekan неудачник ekan ishga o'xshamabdi ho'p shu narsani да qabul qildim ho'p bo'ldi shunaqa keyinchi bo'ldi nima bo'ladi yashayapti bilim bor Mm -hmm. zo'r ho'p endi mana man bu narsani qo'rquv ketgandan keyin keyin o'ylashim mumkin endi shuni qanaqa qilib riskini kamaytirsam hmm. bo'ladi nima qilsam shu o'zim shansimni ko'taraman qayertandir bilim olish qayertandir anaqa kichkina narsada uh, eksperiment qilib ko'rish shu narsani qilgan odamdan borib o'rganish to'g'rimi uni har xil yo'li bor lekin ichingizda qo'rquv turganda u tarafga дa qaramaysiz mm ham orqangizdan kuchuk kuvlayotgan bo'lsa to'xtash kerakda to'xtab turadi kuch bilannd yuzma yuz ko'rishish kerak qarasangiz mundoq kichkina kuchuvcha bo'ladida ungacha bu qochib kelayotganingizda voy eshakdek kuchu bo'lib ko'rinadi sizni ko'zingizga katta kuchi bo'lsa deymiz man ko'proq дuxni tug'ma deb o'ylardim ya'ni kimdir bor kimdir yo'q to'g'ri to'g'ri tug'ma lekin buni rivojlantirsa bo'ladi kimdir haqiqatdan ha hamma odam har xil bazviй предпосылка bilan tug'iladida mm -hmm. kimdird nimadir ko'proq kimdird nimadir kamroq lekin mana bu ko'proq bo'lgan ham joyidan qimirlamasa mana shu qolib ketishi mumkin yoki pastga tushishi ham mumkin bu undan undn o'sib ketishi mumkin bu anaqa физический kuchga o'xshar o'xsharekanda ha misol uchun bir kishi baquvvat tug'iladi bir kishi sal nimjonroq ну agar sport bilan shug'ullansa şi o'sha nimjonligiga qaraganda <hazim> kuchliroq to'ppa <ama>. to'g'ri shunga <hazim> mana shu oqibatda eng yomonsh bu satizmdan olinmaganmi mabodo stoy statizm borku stoykalar o'sha eng yomon oqibatni o'ylaydi o'shanga tayyorlanadi keyin o'ziga o'sha ichki xotirjamlik topadi shunaqa texnikani aytyapsizda shunaqa desa ham bo'ladi manda nima ishlaydi misol uchun ko'proq refleksiya qilishga harakat qilaman ya'ni o'tiraman o'ylayman har kuni таm o'n o'n minut yigirma minut ya'ni o'sha oqibatlarni o'ylayman shundan keyin ancha lekin o'zimga bo'lgan ishonch oshishni boshladi chunki o'zi tabiatdan unchalik man baland odam emasmanda именн biznesda kelsada вот shunaqa mana misol uchun u конкретный меtod o'tirasiz qilasiz o'ziga savollar berasiz yeni shunga o'xshash metodlar bormi o'zi to'g'risichi unda qo'rqadigan narsani o'zi yo'q agar hamma qo'rquvlar o'zimizni o'zimiz uchun qilib olgan qo'rquvlarqaydan навя qo'rquvqorong'i xonada qorong'u xonani biz moстрr bilan to'ldiramizu u ham shunaqada shu o'zimizni miyani har xil monstrar bilan to'ldirganmiz lekin kirib bundoq svetni yoqsangiz hech narsa yo'q u yerda o'zi qo'rqadigan narsani o'zi yo'q chunki yo'qotadigan narsamizni o'zi yo'q zo'r gap bor man bitta narsani o'ylayapman endi aka sizni yep. duhingiz yep. tug'imami yoi shakllantirganmisiz shakllantirganman то есть bunaqa yo'q bo'lmagan sizni yo'q o'zizni o'ziniz tarbiyalab shakllantirib shu darajaga keldingiz тоест bu narsani imkoni bor ho'p anaqa ravshan aka joyiga sekin o'tamiz joyiga o'tamizmi jovi bu restoran tizimlashtiradi to'g'rimi hozirda ikki ming uch yuzta restoran unga ulangan qayerdan o'zi bu fikr chiqqan chunki restoranni biznesi restoranni tizimlashtirish u uje iti kompaniya bo'lib ketyaptida ya'ni it kompaniya restoran yurg'izish uikkita har xil yo'nalishda qayerdan bu o' zi kelgan birinchisi bu anaqadan interhausdan boshlangan bizda bizada interhausni stoloviyni olganmiz оbлуаga keyin olti yuzta bola tanaffsga chiqishadi yigirma minut tanaffus yigirma minut tanaffis bufetna borib shturмовать qilishadid зимniy sштуrmовать qilgandek shu bilan bir yigirma foizi ovqatlanadi qolgani och qolib ketadi ulgurmaydi kichkina joy hammasi kirib borgan har xil yo'lni o'ylab ko'rdik nima qilsak bo'ladi yigirma yigirma minut anaqada tanaffus hech narsa qilolmaysiz keyin pastda soколnый etajda katta pomеsщенияsi bor edi bularni etik shotga yerga biza по умолчанию nina qilamiz stolga ovqat taxlab qo'yamiz тоесть накрывать qilamiz kim kirsa shu ovqatlandi deb bilamiz и bundan pul yechib olaveramiz au uchun hammasiga ref id karta berganmiz rfid kartani kartani osib qo'yardik id karta u besh metr masofadan o'qiladi tepasiga tepasiga antenna qo'yganmiz и kiradibundan pul yechib oladi sistema hozir ana shu narsa bormi u oldin qilingan ha u ikki ming o'n birinchi yil keyin shu narsani qilganmiz bufetni o'ziga ham то bufet keladi уже контактный qilamiz контактный платеж pul yechib oladi o'n ikki yil oldin u payt hali kartochkalar yo'q edi deyarli ota ona bolani puliga bolani qo'liga pul bermasligi uchun borib м sigaret pigaret sotib olmaslik uchun bizani kartaga tushirib berardi kartadan kelib u faqat anaqada ishlatishi mumkin столовыйda ishlatishi mumkin keyin shu narsani bibлиотekaga uladik то есть bиblioteka keladi kitob olsa kitob bilan kartochkani bir biriga anaa qilib beradi keyin olib chiqib ketayotganda agar bu karta bilan kitob yonma yon bo'lsa signalizatsiya ishlamaydi agar bu karta bilan anaqa alohida chiqayotgan bo'lsa signalizatsiya ishlaydi kitob olib chiqib ketomayi elektron dekanat qilganmiz karta bilan keladi ting tegisa bu o'ziga taalluqli bo'lgan hamma informatsiya chiqib keladi bu yoqdan uh, buni qildik keyin bu dasturni anaqaga qo'ydik turinga qo'ydik keyin tashgugekonom qo'ydik lekin juda katta dastur edida u dastur qilish uchun katta pul kerak jo'yi shundan boshlangan <laughs> jo'yi shundan boshlangan birinchi o'zi shu edi aka siz restorator emas siz it tadbirkor ekansiz birinchi o'rinni yoka o'ziniz o'zingizni qanaqa tanishtirgan bo'lasiz <laughs> it <laughs> tadbirkormi <laughs> yoki <laughs> restoratomi <laughs> ko'proq restorator bo'lsam kerak даже restorator ham emas desam bo'ladi odam yo'q просто человек deyishadika tadbirkorlar kimni sizni tanishtirai desa man ko'proq vizionerman ve yo'q umuman umuman hozir to'g'risini ham aytib beraman nimaga nimaga o'zi joy paydo bo'lgan ayrim shu sababdan keyin uh qo'ydik keyin bu -huh. dastur katta uni poддержка qilish kerak podderжjka qilishga uncha pul yo'q restoran institutlar uncha pul to'lashga tayyor emas keyin hammasini olib tashladikda bitta узkiy shu restoran направленияi qoldi chunki bu narsani yaxshi tushunamiz hammaga kerak bilamiz и buni масштабировать qilsa bo'ladi shuna ustida ishlashni boshladik shu bilan joyi paydo bo'ldi restoranlar uchun restoranga nima kerakligini o'zi ichidan yaxshi o'zim tushunganim uchun bizga qilish oson edi buni qilgandan keyin biz tushundikki buni o'zimiz uchun qilib bo'lmaydi qilgandan keyin dunyo uchun qilish kerak hatto o'zbekiston uchun ham qilib bo'lmaydi hech qanaqa dastur agar kimdir o'zbekiston uchun qanaqadir dastur yarataman deydigan bo'lsa kechinglar bu fikrdan hech qachon o'zini oqlamaydi yaxshi narsa qilish aka faqat qaytish tushadida montajga bor nimaga aka nimaga qimmat razrabotka juda qimmat turadi joga qancha ketgan besh million ketganmidi besh million dollar bitta programma u asosan u oyliklarimi atin olik aytishniklar oyligi server marketing lekin bitta baribir produkt hali oxiri yo'q aha hali oxiri yo'q hali ko'p o'zi it dastur shunaqa bo'ladi bitta knopkani qo'yish uchun bir oy ketadiku bittasiga qiziqyapmanda restoranlar ko'p manimcha eng keng tarqalgan bizneslardan bu o'sha kafe restoranlar o'zbekistonda ya'ni hamma joyda ovqatlanib kelsa bo'ladida ko'chada joylar bor magazin ko'proq magazin ko'proqmi ha kichkina magazinlar ko'proq lekin u ham m sekin seskin kamayib boryapti chunki o'sha supermarketlar korзиnkalar egallayapti joyni ravshan aka siz taltayib ketgansizda nimaga sentrlarda yurasiz faqat o'ng qo'lingizni chap qo'lingizni tu'rkasar xohlagan joyingizga kiring manimcha любой joyda restoranlar ko'p shashlikxona samsuxonalar hamma joyda bor manimcha moskvada bir necha marta bo'lgan bo'lsam по плотности man bir ellik karra farq bo'lsa kerak ishanan shahar katta bo'lsa ham manimcha shunaqa juda qarang mana bunaqasida krzina nechta yuztaga yaqin yuztadan ko'proq yuztadan ko'proq bo'ldimi yuzdan ko'p makro nechta makro ancha kamroq bilaman ham shunaqa bir yuztalar atrofidada baraka borham bir elliktacha haaborbir yuz elliktacha bo'lsa kerak hammasini sanasangizchi bir beshyia chiqmaydida hammasini mayda do'konlar yetmish mingta bu o'zbekiston bo'yichami o'zbekiston bo'yicha o'zbekiston bo'yicha bu solishtirib bo'lmaydigan sifrada bir biri bilan agar masalan o'sha rossiyani oladigan bo'lsangiz bitta пятерочкаni o'zi yigirma yetti mingta moskvani o'zidami yo'q yo'q rossiya bo'yicha yigirma mingta yigirma yett ming yigirma yetti mingta bitta пятерочкani o'zi hali magnum bor anaqa magnit bor a konkurensiya бешенный demoqchisizda nisbatan ha endi bizada asosiy такой не освоенный rынок hali restoranlarchi restoran o'n mingtaga bormaydi toshkent o'zida olti mingtami yetti mingtami restoran bor toshkentni o'zida uch mingtauch mingta restoran bor endi hamma narsa ichiga kirganda restoran столовый hal butka hammasi obбщeит umuman oladigan bo'lsangiz kafe mafe shirinlik o'tiradigan joy va hokao mana uh, biznesga tizimlashtirilgan bo'lishi uh, juda ham muhimda restoranlar o'zbekistonda ya'ni qanchalik tizimlashgan nechtasi misol uchun nechi foizi o'sha qanaqadir programma ishlatishadi uh, soft ishlatishadi programma ishlatadi degani tizimlashgan degani mm -hmm. uh, tizimdaşken... desa bo'ladi kfc tizimlashgan точно evas ya'ni tizim qanaqa standartlarga javob berishi kerak tizimlashgan bo'lishi uchun tizim bo'lishi kerakda yerda halii qarorni odam qabul qilishi kerak emas tizim qabul qilishi kerak tizim mana tizim qanaqa degan narsa mana de, tizimlashgan agar qaysidir davlat bo'ladigan bo'lsa kim tepasida turgani farqi yo'qda masalan hukumat o'zgaradi nimadir ular keladi bu ketadi bu hech narsa o'zgarmaydi mana mm -hmm. shvetsiyaga borganimizda yarim yildan beri anaqasi правительстvosi yo'q ekan bularni o'sha payt prezident saylasholmayaptida cu anaqa bo'lyapti parlamentlkn yashashni davom etyapti hech narsa o'zgarayotgani yo'q u да bilmaydi ham kim nima bo'lyapti kim o'tiribdi u yerda правиtelство yo'q chunki hamma narsa tizimlashgan tizimlashmagan joyda an tepasida o'tirgan odamga juda ko'p narsa bog'liq xuddi shunaqa restoranni agar boshqaruvchisiga yoki egasiga hamma narsa bog'liq bo'ladigan bo'lsa u tizimlashmagan joy aytaylik boshuni baş... olib qo'ysangiz hech narsa o'zgarmasa u tizimlashgan boshqaruvchi ishga misol uchun ikki hafta chiqmasdan ketorsa hamma shundoy ishlaursa tizimlashgan desa bo'ladimi shu biznesni hmm. zo'r kriteriya bo'ldi a'di biznesgia ikki hafta kelmasa ачитman yarim yillab bormayman man o'zi ikki haftdan beri bormayapman yarim yillik lekin manda restoranlarga nisbatan juda ham katta anaqam bor претензиyam bor servis borasiz т har ikkinchi restoran urushamiz aka кошмарный сервис daxshat man o'zi srda turaman по идее центр kirasiz вообще yo'qda servis haligi bir hamma joyda ham emas endi ko'p joyda не т misol uchun mana заведенияni ko'rasan restoranda nomi chiroyli qimmat cheki baland qimmat hozir bitta restoranga kirdik bir kun chekka juda baland restoran nomini aytib o'tirmayman oybekda joylashgan mana shu maysirestoranli kirdik shunaqa pafuz kiyimlarimizni yechdi boshqa bolo battar kartofel fri oddiy narsa man so'radim iltimos issiq qilib kela kelaolasizlarmi desam o'zi ha dedi issiq qilib kelamiz даже горячий yurib qo'ydi zakazga olib ketdi muzdak kartofelga almashtirib berishni so'rasam aka almashtirib berdi anaqaga ikkita fre urib qo'yyapti man hech narsani ko'rmadim shuni ko'rib qo'ydim m n специально man aytdim chaqirdim ofitsiantga aytyapman mana shunaqa desamanaqa man o'ziz aytdinizku deydi menejer kelib ofitsiyant tarafini olyapti o'zi chekdan bir million sakkiz yuz ming chiqib turganda ikki kishi ужin qilganmiz xolos qimmat joy lekin bir qanaqadir bir na bu vaqtida yetib keladi na bu vaqtida yetib keladi man zakaz qilgan bluda qirq minutda tayyor bo'lar ekan manga hech kim aytmagan na menyuda yozilgan bu narsa nimaga shunaqa ekan umuman olgand servis servis yomon bo'lsa tizim ham yomonmi bu buni shunaqa qesa bo'ladimi o'zi ya'ni ha bu tizimni muammosimi shunda hozir shu ofitsiantlarga u nimaga kerak bilmayman nimaga kerak mana u ofitsiant uyerda oylik oladi shu restoran gullaydimi gullamaydimi yaxshi bo'ladimi yomon bo'ladimi ofitsiantga nimaga kerak bilmayman okaman umuman kerak emas вообще qiziq emas agar ertaga shu restoran bankrot yopilib ketadigan bo'lsa оfiциaнt o'n besh minutdan kyin boshqa restoranda ishlayotgan bo'ladi повторный продажи hech narsa o'zgarmaydi o'zgarmaydiодаж qiziqmaydimi kliyent ushlab qolishga u значит ular unaqa uzoqqa qaramaydi ular qaraydi nimaga siz aytdingiz o'sha kachka muza ekan almashtirib kelgan ho'p kim to'laydi uni pulini o'zi ofиtциант adashmasam agar o'zini xatosi bo'lsa agar hozir borib mana buni almashtirib bergin deydigan bo'lsa povar unga boshqasini berib buni shotni olib tashlaydigan bo'lsa unga kimdir to'lashi kerak pовар oldirtirmaydi uni chunki bo'lmasam o'sha kartochkasi uchun повar to'lashi kerak bora qoldi to'lamayman man deydi agar ofitsiant tolib tashlaydigan bo'lsa unga ofitsiant to'lashi kerak nima kerakmi unga o'zi kitobida kim to'lashi kerak men to'lashim kerak o'zi agar sizga yoqmasa siz umuman to'lashingiz kerak emas то man to'lamasdan chiqib ketsam bo'ladi aa конечно shunaqa Restoranda etika shunaqa o'zi bizda shunaqa bilmadim hamma joyda o'zi o'ziga o'zi etika qiladiku standartl yo'qmi Yo'q. to'g'ri bizga boramiz. oka ovqat yoqmadi to'y deylik yo'q to'g'ri shunaqa qilish mumkin Prosta 90% foizni yeb bo'lib keyin tushundim shu narsa. shunaqa qilishingiz mumkin bo'ldi aka to'g'risi bor shunaqa emas. Yo'q. yoqmasa to'lamaysiz qanaadir qogani xalqaro standartlar yo'qmi bu bo'yicha закон прав потребителя bor yo'q o'zi qanaqa по хорошему yoqmagan narsa shu yerdan olib tashlanadi endi hamma restoran o'zi uchun o'zi belgilaydi qoidani то есть sizlarda restoranlarda вот железно бетон shunaqa qilgansiz sizga yoqmasa umuman hech narsaga pul to'lamasligingiz mumkin yeb bo'lganingizdan keyin to'lamasligingiz siz ko'p o'ylaz manashuhaqida izohlarda <lid> restoranla adreslarini qoldiramiz kelaveringlar <occurs> m bilan bo'lgan muammoni asosan kpi sistemasida ya'ni oylik sistemasida ko'ryapman misol uchun eski tizimlarda ya'ni misol uchun bitta milliy taomlar bor juda populyarni bir besh olti yillkend to'p ham bo'lganda u yerga kirasiz shu bittada hamma kutib oladi assalomu alaykum deb hamma kutib oladida hamma kutyapti qayerga ko'tarar ekanz debo turibdida hama chiqasizmi uyerga chiqasizmi deyapti hamma bo'lib olgan ya'ni misol uchun bitta bitta etajni bir birinchi etajli bo'lsa bitta etaj to'rta osantga bo'lingan o'zi 'hqayerda ekan bu narsa hop aytmay qo'yan mayli aytaveraylikayt ho'p endi bu kpi sistemasi tushuntirb berish uchun man o'ylashim bo'yicha bu o'zi rayhonda bo'lyapti ya'ni bir xil rayhon kiramizmi ha bittaa hamma kutib oladideb uni joyiga o'tir joyiga o'tiryasiz kiri faqat sizga ma shu ofisiant qarayi misol uchun boshlaqlar ham bu miso ucun bitt joyga joyagham borganmizku ota bemal esh qilidia bo'sa h xullas keyi buni minusi nimada sizga bitta ofitsiant qaryati buni minusi shunda keyin misol sizga ofitsiant kerak bo'lsa siz ofitsiant bo'lmasa boshqalarni chaqirasizku iltimos qaroring desa ha hozir qarab yuborishadi deydi uch to'rttasi hozir qarab yborshadi deydi i ketaveradi o'z ishini o'sha dalshe qilib ketishadida misol uchun man yaxshi ko'radigan boshqa restoranlarda там aksu babada sizga kerak bo'lsa to'rtta beshta ofitsianan qaraydida и ya'ni kimni chaqirsangiz o'sha sizga aytgan narsangizi olib kelib beradida u yerda kpi anavi qilinganmi kpi общийmi получается a bu yerda o'sha misol uchun rayhonni faqat конкретный stolga belgilab qo'yganmi bitta san pul olasan deb qo'yganmi o'shani uchunboshqalar qiziqmaydimi yo'q ular agar o'sha rayhonni gapiradigan bo'lsak bular otabek ko'p anaqalardi eshitadida munaqaniqa keyin bizani ideyam bir ikkitasini o'zida qo'llagan lekin uni qo'llagandan keyin birinchidan unga instrument kerak ishlatishga haligi parovozn tashqi ko'rinishini ko'rib turib uni taxtadan boshqadan yasab qo'ysangiz u parovoz bo'lib qolmaydida yurib ketmaydi u xudi shunaqa uni ichidagi mexanizmni tushunish kerak mexanizm ishlashi kerak uning uchun instrument kerak u yerda instrument yo'q demak u hammasi bir biriga bog'lanmagan shuning uchun конечно u o'zi uchun o'zi javob beradi hammasi a aytadi borki meniki emasku deydi tizim unaqa qurilmaydi yoki boshqa joy aytayotgan bo'lsangiz bu juda menejerga bog'liq narsa agar menejer uni tepasida turib qarab tursa oy nimaga qaramading uni bor manung qara bor anaqa qil san nima olib kelmading deb qilib tepasida turib yong'och chaqib turadigan bo'lsa unda yaxshi bo'ladi agar menejer haligi sovuqqoncha qaraydigan bo'lsa bu narsaga rasvo bo'ladi операционный menejer ha bu degani sizda sistema yo'q tizim yo'q sizni sistemangiz sizni biznesiz bitta odamni haligi uni добро bog'liq qo'lingizdagi ishchini u o'sha narsaga qarab turishi kerak u qarab turishi uchun uni tepasida kimdir boshqa odam qarab turishi kerak uni qilayotgan ishiga a unga yana kimdir qarab turishi kerak tshasami u degani масштабируемос yo'q ofitsiant oyligini faqatgina o'sha mijozni chekidan prosent qilib qo'ysa o'zi qiziqmaydimi o'sha конкретной stol tezroq ovqatini olib yana keyin kelishiga yana ko'proq nrsa zakaz qilishiga qiziqib yaxshi ishlamaydimi bu длина фонарика deymiz uzoqni ko'rmaydi ko'p odam eng problema o'zi mana vizionerqa nima farqi bor пroсta uzoqni ko'ra olaydida har kuni olib <imitation> ibshldia оfицaa uzoqni ko'rish qiyin odatda lineyniy personal bir kundan yog'ini ko'rmaydi juda borsa bir hafta uni qachondir hozir man yaxshianaqa qilaman qachondir odam qaytib keladi qaytib kelganimdan keyin qachondir yana pul bo'ladi u uzoq perspektivadau u bugunni ko'radi mana hozir o'zida man shuncha pul topamanmi topmaymanmi topsam yaxshi topmadim вот keyin hozirni o'zida mana hozir nimandir qilmaslik выгодныйroq chеm hozir qilib keyin o qachondir uni rezultatini olishkerak oddiy misol masalan chakishda hamma biladi chakish zararligini hamma biladi chakish foydali deb o'ylaydigan odam bo'lmasa kerak lekin odamlar bariham chakadi nimaga chunki hozir chakayotganda mana hozir o'sha удовольствие u keyin bo'ladigan zararni yopib ketadi uni o'ylamaydi odam mana bu yoqda deydmin rak bo'lib o'lar ekanman deb uni o'ylamaydi biladi bo'lmasam shuni lekin hozir mana bu yerdagi удовольствие uni yopib ketadi kreditga keyaptilar solig'ini har kun gaplashamiz shu haqda bu degani o'sha ofitsiant biladiki hozir yomon servis ko'rsatadigan bo'lsa u odam kelmaydi u yoqda kelmagandan keyin buni o'zini puli kamayadi s процент o'tirganda ham lekin hozir deyish osonroq unga yoki hozir borib telefon tikilib o'tirish hozir borib bilan gaplashib turish qattiq yurish bunga qiziqroq chem nariyoda bo'ladigan nimadan menejer haqida gapiryapsizlar ya'ni operatsioнniy menedjer o'shu qiziqadigan bo'lishi kerak qanaqa qilib shunaqa menejer topsa bo'ladiki sizni biznesingizga qiziqadigan odamni chunki u topomay shunaqa menejer o'ziz bo'lishingiz kerak bo'lish qarang siz lekin bitta restoranda o'tir olmaysizku probлемa nimada sizchalik o'zizni biznesingiz uchun hech kim jon kuydirmaydi chunki u sizni biznesingiz o'shaning uchun jon kuydirasiz birovni olib qo'ysak olib kelib qo'yib qo'ysangiz a million dollar to'lamaysizmi baribir ham sizchalik jon kuydirmaydi chunki uniki emas keyin uni ris ham kichkina agar siz bankrot bo'ladigan bo'lsangiz siz bankrot bo'lasiz siz pul yo'qotasiz agar siz bankrot bo'ladigan bo'lsangiz u odam hech narsa yo'qotmaydi o'sha zahoti shunaqa kадрвыйголос shunaqaki o'sha zahoti ketadida yigirma minut uzoqoda boshqa joyda ishlayotgan bo'ladi risk hech qanaqa yo'q nima qiladi jon kuydirib ya'ni odam faqat risk bo'lsa jon kuydiradi xolos endi siz nimaga jon kuydirasiz nimaga kechalar uxlamaysiz o'zinizni biznesinizda bu yerda bitta anaqa kelib chiqyapti o'zi bir gaplashuvdik shu haqda рискka ham sherik qilish kerak kan ko'chi albatta mana man o'ylayman o'ylaymanколько risk shu naqani o'zini sherik qilish kerak biznesni o'zini sherik qilish kerak biznesga sherik qilish kerak menejerni bizda hammani hammani hozir aytib beraman bu bu keyingi juda qiziq operatsionni muammo konkretni bor misol uchun bizada davron ka biznes bor o'quv markaz o'sha yerda ikkinchi marta noto'g'ri mene tanlashim ikkinchi marta odamni olib tashlab uchinchisini hozir qo'yyapmiz ya'ni ikki oy ichida bo'layotgan ishlar noto'g'ri odam qo'yildik srazi aniqlandi ya'ni qanaqa qilib u bilan kelishuv qilish kerakki u jon kuydirib ishlash uchun kim menejer u вот оperраtциoнный meнеджer daily task ya'ni har kuni bo'ladigan keyingi mavzuga o'tib ketmaymizmi biznesga sheriklik mavzusini yo'q sherikda şer, emas hozir mana hoz shu haqida gapiradilarda вотmana operatsioniy menedjer kerak ded hozi har doim o'shda o'tiradi tizim noto'g'ri ishlayotgan bo'lsa boshi urib turadi давай давай ishla deb to'g'rimi shunaqa menedjerni qanaqa topsa bo'ladi o'zi qaysi sifatga qarash kerak va qanaqa kelishuv qilish kerak u uh bilan -huh. asosiy nimaga boshiga urib turadi o'sha şey ayyotganngizdeki chunki unda javobgarlik bo'ladi javobgarlik qachon paydo bo'ladi agar u uniki bo'lsa o'ziniki bo'lsa o'shanda o'zinikida jon kuydiradi bo'lmasa nima qilgan taqdiringizda ham bo'lmaydi unaqa asosiy menejer qaterdan olinadi shu ofitsiantlarni ichida eng yaxshiroq ishlayotgani bo'lsa undy olinadi menejer qilib qo'yiladi to'g'rimi a u o'zi kechagi ofitsiant o'zi shular bilan kecha ishlab yurgan nonni bo'lishgan ular bilan qanaqa endi hozir bularni tepib ishlatadimi u ham ular uchun yomon bo'lgisi keladimi yo'q u tarafu siz taraf emas nimaga u ular majburlab ishlatish kerak qilmaydi u narsani hattoki tashqaridan olib olib kelib qo'yib qo'ygan taqdiringizda ham u degani bu sizni interesingizni ularni interesidan baland qo'yish kerak tasavvur qiling ular ishlagisi kelmayapti a siz ularni ishlatib pul oldirmoqchisiz qildirmoqchisiz to'g'rimi bu demak sizni interesingizni ularnikidan ko'ra baland qo'yib qanaqadir qilib ularni ishlatish kerak zo'r insiyt ya'ni uh... menejer biznesni ya'ni biznes egasining qiziqishlarini intereslarini balonroq qoyishi kerak xodimlarniga nisbatan to'g'rimi a shunaqa menejer bitta narsa tuyulyaptida hozir ravshan aka shu полный o'zizni qiziqtirgan savolni berib o'tiribsiz hozir bu yerda kochin bo'lyapti se gap endianaqa muammo bor qanday hal qilaman bq qilaman bunisini qanday hal qilaman endi birinchi navbatda bu manimcha auditoriya foydali bo'lsa kerak xudo xohlasa foydali bo'ladi o'zi pishib turgan savolimiz bor aka bizni su savol haqida restoran haqida shuncha gaplashdik aka sizdan ham so'raganman bir paytlar shu narsani restoranni biznesi eng qiyin biznes eng konkurentn yo umuman olganda konkurentni ham nazarda tutmayapman umuman olganda restoranni o'zini eng qiyin biznes deyishadi sababi м bir kvadrat metrga juda yam ish ko'p deyishi gap ish ko'plikda emas chunki mana siz o'ziz aytdingizu servis magazinga kirganingizda shunaqa servis kutmaysizda to'g'rimi lekin aka man hech qaysi biznesda siz unaqa servis kutmaysiz то есть bu haqiqat bu savolim shundan iboratda birinchi savol то есть haqiqatdan ham shunaqa deb o'ylaysiz hech qayerga borganda siz unaqa servis kutmaysizda masalan magazinga kirganingizda sizga sanab bersa bo'ldi qo'lingizga to'g'rimi yuboy boshqa biznesga borganingizda to'g'ri o'sha anaqasini qilib bersa bo'ldi restoranga kelganda siz servis kutasiz yoki siz mehmonga keldigizda bu yerda siz eshikni tagidan kulib kutib olishni xohlaysiz kulganda <gülgen> ham haligi iskreni bo'lish kerak haqiqiy anaqa bo'lishi kerak samimiy bo'lib olib kirgandan keyin sizni hopoi ketib turish kerak hammasini vaqtida olib kelish kerak issiq bo'lishi kerak yani shirin bo'lishi kerak yana nimadandir sizni bir xursand qilish kerak shu narsa kutasiz bu hammasi emоtциональniy servis эмоциональный servis bo'lis uchun odam emotsiya berishi kerak emotsiyani masalan siz biznes egasi bo'lib turib berishingiz mumkin boshqa odamni qanaqa qilib majbur qilasiz emotsiya berishni man senga pul to'layapman bering emotsiya deysizmi siz qanday majbur qilasiz savollar bizaga kelyaptida qanaqa qilib qilasiz mananaq qilib sga olasiz siz aytib berish siz aytib bera qoling ha endi bu sistemamizni paydo bo'lgan anaqasida o'zi omillardan bittasi nimadan boshlangan mana shu uchta restoran uchta restoranni yog'iga o'tolmasdimda hech chunki uchta restorandan keyin m to'rtinchisi bo'lgandan keyin birinchisi uxlashni boshlaydi vaqt yetmaydi e'tiboringiz yetmaydi mana как раз u tizim bo'lmaganligi chunki o'sha ichidagi hamma narsa sizni o'zingizga bog'liq tepasida turib majburlab bularni hammasiga energiya berib qilib kachaт qilib tursangiz bo'ladi siz mana o'zizni ближний круг bor o'sha restorani boshqaruvchilari bor boshqaruvchilarni tagida menejerlari bor ana o'shayergacha sizni energiyangiz yetishi mumkin faqat tepasida turib faqat mana shu energiyangizni berib tursangizda tizimsiz h qilsa bo'ladi ha agar undan yog'iga kuchingiz yetmaydi chunki undan yog'iga просто sizni energiyangiz yetmaydi keyin har safar borganda ham mana siz berdingiz masalan yuz foiz berdingiz bitta anaqangizga управляющийg uправляющий uyoqqa berguncha ellik foiz boradi u undan o'ziga yog'iga borguncha yigirma besh foiz boradi undan keyin bitta stupen boradigan bo'lsa o'n foiz boradia to'rtinchi restoranda дохлый официант yurar ekanda unda shunaqa shaning uchun sizni energiyangiz yetmaydi ha endi hozir agar masalan qaysi restoranni ko'rsam ko'rsamman qaysidirbitta restoran ochishgan zo'r birinchi restorani bo'ldi orqasidan paqillatib ochib tashlashdi boshqalar bo'ldi bu, bu demak yaqinda uxlaydi bulari hammasi nimaga chunki ichida tizim yo'q tizim bo'lmagandan keyin haligi bittaga yetgan energiya uyog'iga yetmaydida keyin hammasi to'kilishni boshlaydi o'shaning uchun nimaga qarash kerak keyslarn qaragan foydali emasmi keysa foydali manda bitta narsa tug'ilyapti mana sizni restoraningizga kirsam haaa servis yaxshi lekin man oxirigacha olmayman qanaqa ma'noda aka mani ko'pchilik taniydi siz a man kirsam davron aka deb so'ashadi сразу davron aka hmm. yaxshimisiz deydi o'sha davron akaligim uchunmi bu servis yo umuman notanish tashqarida umuman bitta yettiyot inson kirsa ham так oddiy kiyingan misol uchun таm aytaylik qo'lida bir iphone yo'q bitta oddiy kопа telefoni kiyib katta katta mana bunaqa очhкиlarni kiyib kirgan insonga ham bir xil anaqa bo'ladimi servis bo'ladimi shahar tarafda besh pancha degan restoran bo'lardi bilmaman hozir bormi yo'qmi yigirma yillik gap gapeni o'sha payt bir kun hali mвdda ishlab yurgan paytim o'zimni xo'jayinim keldik u yoqqa kelsak haligi eshikni tegda bitta odam turibdi assalomu alaykum kelinglarkineliargo'iring mana sizga zo'r joy qilib qo'yganman keling b o'tqazdi haligi joyga keyin bo'ldi haligi ozgina mana bundan o'zi uch xil to'rt xil ovqati bor ekan hammaga bir xil narsa aytilar ekan bo'lditez tez olib kelishdi bo'ldi o'tirdik keyin chiqyapmiz shuha kelgani yo'q yo'qchiqayotganmz yaxshi o'tirdinglarmi ha mana bu qanaqa chiqibdi yaxshimi ana qanaqa ekan zo'rmi mana bu yer yaxshi bo'libdimi ha bo'ldi mana buncha bering tashlab ketdik chiqib ketyapmiz men aytdim endi xo'jayin tanishsa kerak bu yerda ham ko'p odam taniydi odam o'shanga shunaqa muomala bo'lsa kerak deb o'yladim formadamia yo'qyo forma kiymasdik keyin ozginadan keyin o'zim keldim shu yerga shuyergaoaar bilan keldik kelsam xuddi shunaqada kutib olish xuddi shunaqa kutib olish xuddi shu servis qanaqa keyin qiziq bo'ldi nimaga bunaqa ekan desam o'sha eshik teti turgan odam bu o'sha joy egasi ekan eng qiziqqan odam a eng qiziqqan odam shu joyni egasi demak bundan logicный вывод kelib chiqyaptida nima qilish kerak servisni shunaqa bo'lishi uchun bu siz o'sha hamma ishchilarni o'sha yerda egasi qilib qo'yish kerak ya'ni hammasini kichkina sherik qilib qo'yish kerak ana bu sherik bo'lgandan keyin bu o'ziniki bo'lgandan keyin uni biznesi bo'lgandan keyin unga boshqacha yondashishni boshlaydi uni jonini kuydirishni boshlaydi har kuni o'ylaydi xuddi sizga o'xshab qanaqa qilsam yana ko'proq bo'ladi yana nima qilishim kerak ekan shu odamni qanaqa qilib sonini ko'paytirsam bo'ladi yana undan ham zo'r nima servis ko'rsatsam bo'lar ekan mana bilasiz bizani uh, ofitsanlar o'yinga tushishadi hli yeah. uh, kimdir gitara chaladi kimdir baraban chaladi ki ashulalar aytib beradi kimdir kim uh, fokus ko'rsatadi kim kors nimaga majburlaolmaysiz uni klib turib man masalan san ashula aytsam bor ashula aytgin desam hayotda qilmaydi u narsa yoki bor o'yinga tushgan desam qilmaydi nimaga chunki unga kerak bu narsa o'zi tadbirkor xuddi bizla o'zimiz o'zimiz ham biznesga xohlagan narsa o'yinga tushih kerak bo'lsa o'yinga tushib beramiz mana bu yerda to'g'rimi xohlagan narsani qilib beramiz bular ham xuddi shunaqa kerakmi pul uchun hamma narsami uchun hamma narsa tayyor yo'q nafaqat pul uchun berasizmi yo'q kerak bo'lsa deyaptilarda hozircha kerak emas ois kerak bo'lmaydi sheriy sheriy deganda mani nazarimda ya'ni kompaniyani katta qismiga ega bo'lgan anr odamni tasavvur qilamand там aytaylik там o'n yigirma foizdan boshlanadi sherikchilik deb o'ylaymanda endi qarang bu fikir yangi emas hozir zapad menejmentida g'arb menejmentid anchadan beri bor narsa anchadan beri tushungan menejment tushunganki ishchilarni o'zida ham qanaqadir motivatsiya bo'lishi kerak ularni o'zi shu narsaga bir kichkina sherik bo'lishi kerak degan ko'p kompaniyalar bor aksiyasini beradi ishchilariga opsion berishadi opsion beradi aksioner qilib qo'yadi endi buni nimasi minus haligi ular uzoqni ko'rolmasligi bu aksiyadan opsionni yil oxirida oladi hozir man bugun qilgan ishim yilni oxirida qanaqa ta'sir qiladi umuman qorong'uda xuddi haligi chakish bilan bo'lgan narsa o'shaning uchun hech kim harakat ham qilmaydi и bu juda yaxshi ishlamaydigan narsa optsion ta'sir qiladi qachon haligi сео се минус один shu уровеньga линейный пersoнаlga qarab pastga qarab ketganingizda ishlamaydi rossiyada vilgu degan kompaniya bor вкus fil вкus magazinlar mana bular o'zini buruzovay organizatsiya deb biladi qanaqa ma'noda buruzovaя организация то есть nima deydi shu ishchilarni sherik qilish управление через мотивацию управление через принципы так дале через ценности и bitta forumda yonma yon o'tirib qoldik shunaqa bilan u ham выступать qilyotgandi man shuanaqani fusill egasi ban aytib beryapti o'zilik qilgan tizimini mana biza mana buna bunaqa berganmiz bunaqa qilamiz мотivatsiya endi hop hammasi zo'r линейный personal nima qilasizlar desam hech narsa qilmaymiz tuо beramiz bo'ldi nega ishlamaydi hech qanaqa dolat bergan boshqa ishlamaydi линейniy personal sistemani mana biza qurgan sistemani shu anaqasi shundaki уникальный tarafi shundaki biza bitta katta biznesni olib ichida mayda mayda bizneslarga bo'lib tashlaganmiz har bitta ishchi u yerda o'ziga yarasha kichkina biznesmen faqat o'zini biznesiga javob beradi o'zini kichkina gruppa kompaniya qilib qo'yibsizlar kimdir sotuvga javob beryapti kimdir ovqat qilishga kimdir o'sha ovqatni la поавка shunaqa bo'laptimi shunaqa ovqat qilishga hamchi u ham ichiga bo'linganda kimdir bulochka tayyorlaydi masalan burgergaв bulochkasini kimgadir keyingisiga sotadi kimdir farsh tayyorlaydi uni kim farshni sotadi bu yoqqa manns man hozir o'tgan saf ham gapirdingiz gapirdiniz я вроде бы умный но ничего не понял да boshimdan очень интересно но ничего не понял borku gap man bu haqida o'ziz bilanku alohida xudo xohlasa gaplashamiz hozir j hamma kartalarni ochib ybormang lekin ki man prinsiplarni aytib berishim mumkin uni chuqur tushunishinglar shart emas man bitta narsani an o'ylab qoldim siz siz aytasiz u sotyotti keyin sotyotti deyapsiz ya'ni u misol uchun farshni go'shtni sotyotti kimdirda keyin sizga sotyapti shunaqa biznes bo'lyaptimi shunaqa sotuvdi misol uchun bizda sotuvchilar ko'p ishlaydi u litlarni sotib olish kerak degandingiz man o'zi kpi bizada bor undan kpidan tashqari fiksa bor edida o'zi fiksa olib tashlaganda ko'plar janjal qilib ham bo'lsin deb a siz не то что fiksa yo'q bo'lsin u наборот bizga manga pul to'lasan deyapsizda boshida qanqa qilib bunga ko'ndirsa bo'ladi riskini birinchi olasiz o'zingizga aytasiz agar mana bundan kam bo'ladigan bo'lsa san baribir mana shu pulni olasan deysiz hozir qancha olyapsan kuniga ikki yuz ming olyapsan bi mana kam bundan kam bo'lmaydi fiksaga o'xshagan narsa bor mana garant инимальный garant bor минимальный garant shundan kam bo'lmaydi вhе bo'ldi keyin undan keyin bu o'yinga o'ynashga tayyor endi aytasiz lekin mana mana shundan oshadigan bo'lsa shoshgani olasan undan kam bo'lsa shuni olasan baribir lekin har safar mana shundan kam bo'laversa siz o'ylab qolasizu o'zingiz uni olib tashlash kerak o'zi buаish sifatli bo'lmayapti qiymat yetarli bo'lmayapti ha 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 demak o'sha даже ikki yuz ming bergan pulingizni ham oqlayaptida o'zini nima kerak uni o'shaning uchun boshida rиск o'zigizga olasiz keyin sekin sekin bular o'sha o'yinga qiziqishni boshlaydi qadam qilib ko'radi qarasa yaxshi ekan bittasi o'ynashni boshlaydi bittasi raz qiladi qarasa ko'proq pul topdi uni boshqalar ko'radi voh deydi qarang zo'r ekanu deydi bizdan ikki barobar ko'p topdi nima qildi bu deydi qanang qaralaring nima qilibdi o mana manana qilibdi voy bo'lar ekan ana keyin sekin ikkinchisi qo'shiladi keyin uchinchisi shunaqa qilib keyin sekin hamma o'yinga qo'shilib ketadi bu garantiyani olib tashlaysizmi endi вот нормальный pul topyapsan bir yarim ikki barobar pul topsa bularni o'zi haligi ichida уверенность paydo bo'lgandan keyin keyinundan kam bo'lmaydi baribir ham degandan keyin keyin olib tashlanadi a velikka o'xshar ekanda ha ha hvelikozrg qo'yib qo'yasan keyin bunday bunday minishni o'rganandan keyin olib tashladi uni pока ya'ni bu har bittasi har bittasi bir biriga anaqa bo'lib qoladida bir biriga sotuvchi va sotib oluvchi bo'lib qoladi xaridor bo'lib qoladi har bittasi bir biriga sifat nazoratchisi bo'lib qoladi uni haligi anaqasini miqdorini nazoratchisi bo'lib qoladi o'shanda ularni tepasida turib kontrol qilish kerak emas ishlashga majburlash kerak emas mm chunki o'zi shundoq ham ishlashni xohlayapti pul to'lab lit sotyati misol uchun u mm -hmm. pulni qanaqa -ah oy oxirida общий подсчет qilinadimi yoki <laughs> misol uchun bizda targetolog bor litni olib kelib edi mingta lita olib kelib berdi sotuvchilar pul berishi kerakmi сразу unga keshda yo'q pulni siz oldindan berishingiz mumkin как предоплата siz ajratdingiz manae sanga resurs pul mana ishlatishing mumkin lekin man bu yoqda sanga buyoqda sandan lit sotib yuborishadi hu sotib olgan litdan mana bu pulni minus qilaman deysiz ну как oylik предоплата olgandek прплата oldi keyin qilgan ishidan bu yoqdan minus qilib qilio короче alohida man boraman boramiz uch yuzta xodim ishlaydi qo'lingizda uch yuz elliktacha bo'lsa kerak uch yuz ellikta hozir bo'ldi nechtasi restoran nechta restoran ochilyapti beshta bo'lib ketsa kerak yo'q uchta restoran ochilyapti hozir bo'ladi maksimum sakson kishilik komandani boshqarganman u ham bitta misol uchun o'quv markazi to'rtta filiali keyin boshqa bitta proyektdan общий saksonta bo'lganda manga tasavvur qilish qiyin qanaqa qilib uch yuzta odamni boshqarish mumkin mana shu mej usuli bilan ya'ni risk sharing deb aytsak ya'ni riskni bir biriga bo'lish va uni sherik qilib olish orqali boshqarasizmi man umuman boshqarmayman mani qiladigan vazifam bularga yo'nalish ko'rsatish qarang mana bu yoqqa ketdi zo'r bo'ladi hamma <muchas> ketdi u yoqa nimaga chunki shu yoqqa borish bularga выгодный demak mani vazifam shunaqa tizim qurishki bular qayerqa qarab yurmasa ham <muchas> eng выгодный tarafi shu taraf bo'lishi kerak aytadimu fonarik bilan shu fonarigini qaysi tarafga qarab yo'naltirmasa eng foydalisi mana shu narsa bo'lib chiqishi kerak demak bu yoqqa qarab ko'radi buni qilib ko'radi uni qilib ko'radi qarasa eng zo'ri mana bu ekan shu yoqqa ketdik и shunday majburlamaymiz hech narsaga xohlaganingni <laughs> <seine> qilin deyman xohlasang ishga kelgin deyman xohlasang kelma kelmasa pulolmayd ishla xohlasang boshqa odam qo'yib qo'y o'rningga xohlasang ertalabdan kelgin soat beshdan kelib ol xohlasang soat o'nda kelgin farqi yo'q natija kerak ish qilinmasa pul olinmaydi unaqa emas mana um, masalan oh <luxury> soat to'qqizda restoran ochilishi kerak deylik to'qqizda shu pozitsiyang ochilishi kerak qanaqa qilib ochasan nechida kelasan nechida tayyorlaysan ertalab qilasanmi kech payt kelasanmi o'zing qilasanmi boshqa odami olib kelib qo'yasanmi farqi yo'q to'qqiz nol nolda shu joy ochilishi kerak ochilib mehmon kutishga tayyor bo'lishi kerak tayyor bo'lmadimi kontrolyor keladi sani mana штраf qiladi keyin san желтай карточhka olasan uchtа желтый карtoчhka olsang joyingni yo'qotasan <laughs> <laughs> bizda biz rosa o'yladik o'sha kuni man o'zi manga nima qiziq dehqoncha qiziqishim bor mani odamlanechi pul topishiga qiziqaman odatda man gaplashganimda o'shanhaya pul topasiz restorandan dedim esingizda bo'lsi yizda озвучка qilmaymiz kam pul emas juda katta pul topasiz nisbat juda katta sababi yo endi siz aka to'xtab turing почему va hokazo я понял man aytmoqchimanki shuncha biznesingiz bor joyi bor besh million pul tikkansiz ichiga bir nechta işte restoran qo'shimcha ochyapsiz restorani biznesiniz tizimlashgan va hokazo servis yaxshi hammasi yaxshi aka restoratorlarga like, trening nima keragi bu я вот не еха bor mana shu temaga man hech kirolmadim mana biz misol uchun mana onlayn kurslar o'tamiz uh, bizniki ta'lim u <coughs> kurs treninglar va hokazo nonimiz shu asosiy non shuda asosiy noni it katta bitta platforma ikki ming uch yuzta anaqasi bilan va bir nechta eng katta toshkentdagi eng taniqli restoranlar bo'lgan inson uchun nima keragi bor uh -huh. bu narsa ozgina uzoqdan boshlayman qarang mana bu sistemani tagida uh -huh. o'zi nimaga bu sistemani yaratganmiz uh -huh. yoshlikdan haligi shu yoshlikdan shu adolat tarafgori bo'lib kelganmanda endi o'zimni tushuncham adolat, adolat. adolat sinfda kimdir halig anaqalar bo'ladiyu izgo'ylar shu izgoy bo'lib boshqalar shu h qiladigan bo'lsa nuqul shuni borib yonini olardim o'zim kalta yerdim shunga idimhaligi o'qituvchi kimdir mani tushuncham bo'yicha nohaq agarni qiladigan bo'lsa uni yonini olardim shu adolat man uchun juda muhim narsa bo'lib kelgan yana niman adolatsizlik kimdir ko'p ish qiladi zo'r ishlaydi kimdir umuman ish qilmaydida faqat haligi xo'jayinlar yaxshi mukofotlarni hammasini u oladi anovi toza tikinga oyog'i yuraveradida bu hammasi adolatsizlik keyin o'zim biznesni boshlaganimdan keyin ham nimada adolatsizlik kimdir zo'r ishlaydi hamma ishi rezulтatni bo'lib beradi kimdir umuman ish qilmaydida bular ikkalasi bir xil oylik oladi man hozirgi bor sistemani menejment sistemasini umuman adolatsiz deb bilaman qayerdagi sistemai cчастный sektormi umuman dunyo bo'ylab yeki mana bor bir nechta etaplardan bosqichlardan o'tib kelganda menedjment menejment bir nol bu haligi qullik tizimi жесткий qullar bor ularni tepasida намощик hipchimlarni urib ularni ishlatishga majburlaydi yaxshi ishlaganga yaxshi ovqat beradi все anai кнут и пряник o'sha paytdan qolib ketganda instrumentlar keyin nima bo'lgan u keyin feodal tizimiga o'tgan feodal tizimi qanaqa shu joylarni o'zini bo'lib berishganda aytgan san agar mana bu yerda ishlaganingdan o'ndan biri seniki давай keyin резко ish unumdorligi oshib ketgan chunki an ko'ryaptid ikki barobar ko'p qilsa ikki barobar ko'p pul topadi shunaqa qilib quliy tizimi qulli toom bo'lgani uchun yo'q bo'lib ketmaganda просто ekonomik jihatdan bu narsa foydaliroq bo'lgani uchun o'tgan keyin industrial epoa boshlangan industrial epoxada konveyer bitta katta ishni olib ko'p ko'pn maydaga endi bitta ishchi bitta kichkina ishni qilib turishi kerak endi bu ishchi konveyerda turadi konveyer bitta tezlikda yuradi uni na tezlashtirib bo'ladi na sekinlashtirib bo'ladi demak uni qilgan mahsulotini sanash keragi yo'qda uni o'tkazgan vaqtini sanash kerak necha soat turdi bu yerda o'tkazgan vaqtini sanash osonroq shunaqa qilib Uh, haligi menejment sistemasi ya'ni uh, uh, оплата pо часовой o'tib ketib qolgan soatbaga mm -hmm. keyin bu zavoddan bu sistema butun hamma yoqqa tarqab ketgan -ke bo'lmasa noto'g'ri nimaga mm -hmm. chunki agar odamni vaqtini sotib olganingizdan keyin siz u ishni natijasini sotmayapsiz uni vaqtini sotib olyapsiz vaqt sotib oldi deganingiz shu vaqt ichida sizga kerakli natija berdi degani emas bersa ham bermasa ham bir xil pul oladi bir xil pul oladi vaqt sotib olganingizdan keyin bu kamroq ish qilib ko'proq pul topishga harakat qiladi hammada ham shunaqada o' zi логичный narsaku agar shu payt ishlamaslik ilojisi bo'lsa undan ko'ra ishlamaydi uni ishlatish uchun siz tepasida turishingiz kerak ishlayaptimi yo'qmi haligi menejeringiz kerak tepasida turibdida qiladigan u menejeringiz ishlayotgan ishlamayotganini uni ham tepasida kimdir turishi kerak chunki u ham xuddi shunaqa nayемный сотрудник u ham xuddi shunaqa oylikdi hattoki olib protsent qilib qo'ygan taqdiringizda ham baribir ham protsent bo'lgandan keyin uni biznesi emasmu aka bitta gap aytaym savol esgizda borao'sha yoqqa olib keyaman boshqa narsa haqida gaplashib o'irmвот demak bu narsani anaqa qilish uchun mana hozir biza chiqarganmiz menejment четыре ноль nima degani u bitta katta biznes mayda mayda bizneslarga bo'lingan va hamma sherik man bilishim bo'yicha eng adolatli oylik to'lash yoki eng adolatli menejment tizimi bu shunaqa sherikchilik ya'ni biza risk ham bo'lishamiz foydani ham bo'lishamiz javobgarlikni ham bo'lishamiz shunda biza siz bilan sherikmiz siz bilan sherikmiz sizni kichkina biznesingiz bor u yerda o'sha kichkina biznesga biza foydani bo'lishamiz va bu maksimal adolatlida oqilona shu sistemani hozir butun dunyoga tarqatmoqchimiz chunki hali man ko'rmadim qayerdadir shu tizim borligini anavi katta kompaniyarda <laughs> <Zoran>, shu muvaffaqiyatli keyslar <laughs> yo'qmi ko'rmadim hali man chehvariborпговорил может быть что то есть shu narsani ishlatamiz deydi lekin hech kim s bilmayman hali man ko'rmadim hech qateda bir ham biznes bilan shug'ullanyapt hozir bilsangiz hozirdan achidan berisan londn да rest вот endi nima bu problema hammada borda hammani muammosi masalan bu biznes egasini ham muammosi bu ichidagi ishchilarni <laughs> ham muammosi chunki mala ishchi bor kimdir yaxshi ishlayottida har doim menga alam qilib kelgan qana man yaxshi ish qilyapmanda man ko'p ish qilyapman kam pul olyapman mana bu bitta ish yoqmas o'tiribdida man topayotgan pul bo'linyapti bu bilan bo'liyapmiz u nimaga man buni ishini man qilyapman degan har doim alan qilib kelganda odam vaqtini emas harakatini emas u keltirayotgan qiymatini sotib olish kerakda biznes qiymatini sotib olish kerak qiymatiga qarab pul berish kerak faqat qiymatini sotib olish kerak siz bilan o'sha biznes u biznes bo'lib qoladi u ichidagi bu riskini ham siz bilan javobgarlikni ham bo'lishadi chunki odam kichkina anaqada nima deydi kichkina radiusda javobgarlikni bo'yniga olishga tayyor masalan mana hozir sizbilan aytsamda shu stakan shu yerda keyingi besh sekund ichida turishiga уверенmisiz uh, yo'qmi desam скорее всего даhop no, shu mm -hmm, mm. narsaga qancha pul tikishga tayyorsiz keyingi besh sekund shu yerda turib beradi mm -hmm. lekin shu stakan mana shu yerda bir oy turadimi yo'qmi deydigan bo'lsam unga скорее всего yo'q tayyor emas mm -hmm. demak haligi qisqa perspektivada kichkina anaqada siz risk qilishga tayyorsiz ishchilar mm -hmm. e, ham shunaqa kichkina o'zini qo'lida bo'lgan narsaga risk qilishga tayyor juda kichkina anaqada perspektiva katta risk qo'yish kerak emas katta risk bu manalan bu biznes o'xshaydi o'xshamaydi halian naoga kelishi mumkin aaman bunha bo'lishi mumkin konkurent bo'lishi mumkin uni ishi emas bu lekin shu ovqatni san sifatli chiqarib bera beraolsanmi chiqarib bera olmaysanmi uni qo'lida bu narsaga u ris olishi mumkin bir kunlik yoki даже yarim kunlik risklar qilsa bitta masalan shu kelgan klientni shu kelgan mehmonni san zo'r qilib kutib ololasanmi yo'qmi uni qo'lida bu riskni o'zini bo'yniga olishga tayyor lekin mana bu yoqda yonida restoran ochiladida bu yerda odam kelmay qo'yadi bu riska olishga tayyormisan yo'q yo'qman man aka boyai savolimni qaytaraman o'sha savolga qaytib keladigan bo'lsak nimaga chunki bu sistemani butun dunyoga tarqatmoqchimiz то есть shu sistemani o'rgatyapsiz shu sistemani endi buni o'rgatish uchun bu sistema qiyin sistema aytyapsiz man o'zim tushunmayapman deyapsiz keyingi patok qachon kurs patoki shuni eng oson yo'li buni boshqa joyga tarqatish yo'li bu обучение orqali o'quv orqali o'shanin uchun shuning uchun akademiya shuning uchun akademiyani rivojlantiramiz ana u hozir oflayn bo'lyapti keyingisi onlayn bo'ladi onlayn bo'lgandan keyin hozir rus tilisini qilamiz o'zbek tili keyin ingliz tili и shunaqa qilib shu akademiya butun dunyoga tarqaydi keyingi поток qachon bir oyladan keyin chiqadi restoran biznei tushunmayigan odam lekin o'sha restator bo'lmoqchi bo'lgan odam kelib sizda o'qib keta oladimi а если мы не стр baribir tushunmasa bo'ldi ketdika shu этот nomer qoldiramiz nomer bork basылка mana shu yerda qoldirgan bo'lamiz ho'p keyin otamizmi stressga o'tsakchi stressdan oldin bitta anaqa bor manimcha kibr haqida gaplashmoqchi edik hozir mana bu sistema to'g'risida aytib ketaylik siz savol berdingizda savol javob qolib ketdi aytdinizu man tushunmayapman buni qanaqa а manimcha man tushunmayman deb o'yladimda hozir shunga haligii уже надежду потерял shart emas tushunishingiz masalan m moshina sotib oyapsiz moshina sotib olgandan keyin примерно taxminiy tushunasiz ichidagi o'sha dvigatel qanaqa ishlaydi bilasiz qanaqadir klapanlar bor qanaqadir qilib ishlaydi kardanval bor nimadir qiladi короче ishlaydi sizga uni qanaqa ishlashi shart emasu siz qanaqa -kha natija berish kerakmi mm -hmm. bilasizki mashinaga o'tirganimda mundoq di'ing qiladimi ha knopkani bossam dig'ing qiladimi ha kerakli joyga olib boradimi meni ha olib boradi bo'ldi yumshoqmi yumshoq ichidagi ко salonmi ha bo'ldi shu narsa kerak' ana buni aytishimiz mumkin bizar kelamiz hammasini qilib beramiz shu sistema qanaqadir mm -hmm. qilib ishlaydi qanaqa no qilib ishlaydi qanaqadir ishlaydi man tushuntirib bering desangiz tushuntirib beraman qanaqa ishlashini lekin в принципе бoshingizni ortmasangiz ham bo'ladi qanaqa ishlashini chunki mm -hmm. biza hammasini qilib beramiz kursizga qatnashsaniz tushunamizmi qanaqa ishlashini kursda более подробныйроq tushuntirganman lekin даже u ham shart emas chunki bizarni vazifamiza kelibiai tushunadingizmi bizani vazifamiz kelib qo'yib berish hammasini nimasini messedj tushungandirsiz siz faqat detallarni ya'ni instrumentini пошаговы insтрукциyasini hali bilmaysizda bilmayman lekin anni tushundikku главный мессeдjni ya'ni maqsad ризк sheing qilishda asosiy maqsad ha sizni ishchilaringiz xuddi sizdaki shu ish bo'yicha jon kuydirishni boshlaydi shu yo короче man asosiy maqsad siz просто o'zizni biznesingizga qo'llamoqchisizda bunio'shai uchun так kibr kibr haqida aka kibr kibr man ho'zir kibr degan so'z bilan man ilgari kibr deb o'qirdim bu narsani to'g'risida man chunki qachon tanishdim где то bir podpischiklarim <laughs> sakkiz mingtadan o'tgandan keyin liчhkaga javob bermay qolganimdan keyin kiblik bo'ib qolibsiz kibrlik bo'lib qolibsz deb yozishni boshlaganda <laughs> odamlarlar я вот в душе я не знаю nima bu kibr nima bu buman keyin so'rasam aytishgan anaqa o'zingni katta olish depa endi bu yerda bitta narsa dediz mana biznes bilan shug'ullanyapsiz aka restoranni ochasiz chiroyli qilib produktmenejer deb atangiz o'zingizni bu hali ravshan aka bu haqida siz bilan gaplashmoqchi edi bozor mana biznes konkurensiyaku man aytmoqchimanki aka biznesda niyatigiz birinchi bo'lish bo'lmasa nima kerak bu biznes qilish mani nuqtai nazarimdan siz bo'lsa aytyapsizki e birinchi bo'lish shart emas bu faqat kibr deyapsiz nima deganim aka qandaymani miyamda shuni to'xtashuv bo'ldi shu qo'shimcham bor yoki birinchi уже bo'lsangiz birinchi man deb aytib yurishdan nima zarari bor nima foyda ya'ni bu narsani kibrga chiqaryapsiz n nima qilib yuramiz bozorda misol uchun man shaxsan я хочу бытьпрвman birinchi bo'lgim keladi aytaylik nimadir birinchi bo'lsa aytib yuramiz a onlayn kurs sotish bo'yicha bozordall soqolni qayerga qo'yishni bilmay qoladiyu domla o'sha man ham uxlolmay yuribman o'shandan beri shu narsani tushuntirib bera olasizmi birinchi bo'lsangiz nima bo'ladi sharmanka yoi qoldim avar aka birinchi bo'lsangiz nima bo'ladi kayf qilaman shunaqa deb o'ylayapsiz shunaqab o'ylaymanha siz manimcha anaqadan birinchi bo'lgansiz onlayn kurs зоминани bichi bo'gansiz shunaqagap qancha davom etdi haligacha davom etyapti besh yildan beri gap qilib yuriman birinchi bo'lganingizdan kap qilyapsizmi haligacha yo q уже boshqa narsalar lekin shu turtki bo'ldida именно shu birinchi bo'lishingiz qancha gap qildingiz aka eslolmayman mani hayotim keskin o'zgargan aka yo'q hayotingiz o'zgarishi mumkin o'shani o'zidan gap qilyapmanda keyingi etaplarni aytyapsiz man shuni aytyapman birinchi bo'ldingizda uni yog'i yo'q birinchilardan birinchisi bo'lishingiz mumkin emas у birinchi bo'ldingiz все u yo qanaqa yana undan ham birinchiroq bo'la bo'lolmaysizu esimda yo'q aka yana muddati esimda yo'q o ikki kunga bormagan bo'lsa kerak agar birinchi bo'bo'lolmasangiz nima bo'ladi yoki birinchi bo'lolmaganiniz nima bo'lardi to'kinish mumkin emasda bo'ladi endi bular sportsmenlar ya'ni har doim raqobat bor birinchi bo'lib bo'lish kerak chunki bo'lmasa kimdir yutqazadida kimdir o'tib ketdi bu misol uchun позоr keyin tamom aka araker keyin nima bo'ladi hayotda ko'p baxtli sportsmenlarni ko'rganmiz to'g'risini aytaymi yo'q sportsmenlar baxtli bo'lmaydi baxtligini ko'ramiz mediada chiqqan bitta ikkitasini ну это единица k medida yoki baxtli bo'lishi mumkin aytmoqchiman yo shunaqa o'q mana haqiqiy agar tanigan bo'lsangiz ko'p ko'rganmisiz baxtli bo'lgansiz bo'lgansizman uchratmaganman balki bordir shunaqalar man просто ko'rmaganman siz ko'proq endi bilasiz end man sportsmen ko'p baxtligini ko'rgani man gapingizni tushundim bunaqa narsa bor biza nimaga birinchi bo'lgimiz keladi o'ylaymizki o'sha birinchi bo'lsak baxtli bo'lamiz deymizda buni mexanikasi ham juda oson u mm. ketayotgan paytimiz mm. dafamin bilan ketamiz dafamin bu garmon счастья emasda baxt garmon emas dofamin bu garmon обещание счастья s baxtni va'da qilish garmoni va'da ha no. buni ta'siri o'sha narsaga erishishimiz bilan taom bo'ladi erishayotgan paytimizda oshib boradi boradi boradid o'sha zahoti mana erishdikmi oldikmi shu narsa shu zahoti uni ta'siri taom bo'ladi mm. yangi yangihan ha yangi iphone olgan okay. mana yangi iphone oldingizmi вроде zo'r shuni qancha orzu qilib kreditlar olib birborlar qilib qarzlarga kirib bir narsa qilib oldigizda olsam shunaqa baxtli bo'laman deb oldizu bir kun juda bort a shunaqa bo'ldi keyin уже tamom malibu bilan shunaqa bir haftadan keyin moshina kak mashina nima tesla haydab o'zi uh, telefoningiz iphone emas iphon bo'lishi kerak ancha qulayroqd nega interfeys oson yo'q android osonroq sizga osonroq menga osonroq bilmadim bitta aytay lekin to'g'ri shu anaqa chunki man oyimga iphone olib bergandim qiynalyaa ishlamadiпотом пришлось bitta narsa aka xo'p qarang misol uchun hozir biz restoran ochamiz o'tib ketyapmiz bir yildan keyin farqi yo'qmi sizga farq bo'lishi kerak sizdan bir kishi o'tib ketyapti misol uchun menga farqi bor siz yahiz bo'lb o'tib ketyapti mandan bilasizmi qancha yaxshi yaxshilar bor o'zbekistonda o'zbekistonda ham qancha aka u ko'pmas baribir ymas yetarli balki medinniy emasdir lekin o'nta balki o'ndan ko'pdir mandan ko'p pul topayotganlar ko'p restoran sohasidan ichida hamda mandan yaxshi restoran qilganlar ko'p nima qilish kerak o'zimni o'ldirib olishim kerakmi endi shular mandan yaxshi ekan sizga bu narsa ta'sir qilmaydi agar ta'sir qilganda edi ]acia. man iizmimuman faqat stressda yashagan bo'lardimda mana shunda vo mandan kimdir yaxshiroq ekan mana bu yerda qanaqa qilib yashayman man endi qarang aka man nima demoqchiman ular уже ko'p topyapti ular уже restoranni sizdan o'tib olgan o'sha kimlar yaxshiku biz umuman restoran biznes qilmagan ikkita bola bitktapaан o'tiribmizda так like, restoran ochamiz akademiyangizga bordik o'qidik sizdan o'rgandik voan o'tib ketdik oldizdan mumuman farqi yo'q sizga mendan o'tib ketgan shogirdlarim bor oar ha mana masalan подушныйna egalar ilhomiruslan degan bolalar mani shogirdlarim mana man bilamanki buni man o'zim bilishim bo'yicha ularni restorani menikidan yaxshi chunki servis yaxshi hammasi yaxshi zo'r bolalar man xafa bo'lishim kerakmi kerakmisavoli shu natijami yo'lmi unda yo'l yo'l h faqat yo'l agar natija deydigan bo'lsanglar butun e'tiboringlar natijaga ketib qoladi u yoqqa ertagi kun bilan ishlash yashashni boshlaysiz ertagi kun bilan yashaysiz degani bu siz bugungi kunda baxtli bo'lmaysiz degani chunki agar bugun baxtli bo'lsangiz ertaga nima yoqqa qilib to'g'rimi agar bugun baxtli emasmisiz siz hech qachon baxtli emassiz <laughs> siz hech qachon baxtli bo'lmaysiz ki har doim man ertaga baxtli bo'laman deb yuraverasiz samoray ekansizda izoh путizohlarda fikrani qoldiring samurayilarda lekin natijaga nisbatan anaqa ham katta pozor bo'lsa o'zini o'ldirib yuboradi типа проиграть qilsa bir kishiga ketdi все yasha olmaydi u конкретно samarali haqida emas u shunchaki manimcha samarali haqida haqida samarali haqidako hammasini o'qib imi teshik qilib ashlagan bir payt shunchaki итата bo'lib deb polim ko'proq ularda nimadir m qilar ekanda ikkitasi ko'proq da dasizm dao это путь д да это o'zi shdan kelgan o'zi birinchiaqadan kelgan китайский мурет bo'lgan l o'sha birinchiuni falsafasia uni falsafasi k maqsad hech qanaqa ahamiyatga ega emas yo'l yo'lizni qanaqa yuryapsiz короче manga davo to'g'ri kelmasa kerak да davroa to'g'ri kelmaydi mana shu medalni olishim kerak bo'ldi miham k ish bilan shug'ullanadigan tadbirkorga davo sizm yaxshi to'g'ri kelar ekanda ya'ni o'sha protsessdan kayf olish nega bo'lib qo'yyapsiz masalan bunga to'g'ri keladi bunga to'g'ri kelmaydi любой narsaga to'g'ri keladi to'g'rimi shunaqa demoqchimiz odam baxtli bo'lmoqchi bo'lsa baxt faqat bugungi kunda bor boshqa joyda yo'q baxt yo o'zi bugungi kundan boshqa narsa ham yo'qda asi shunaqa ertaga ertaga deymiz erta bugun bo'lganda o'sha siz shunaqa deysizmu lekin ishonmaysizmi shunga yo'q bu hozir gapirgan gap fakt yo'q siz n shunaqa deyapsiz lekin o'zingiz ishonmayapsiz man bu qilolmaymanda qanaqadir o'zingiz bari ham ertaga kun deb yashayapsizushunaqaaа qilishm kerak qilishim kerak qilishiman давай давай qilishingiz mumkin bu degani haligi bugungi kunni o'ylagin degani hech narsa qilmasdan qilib o'tiravergin degani emas qilasiz mazza qilib qilasiz qilayotgan narsangizdan mazza qilib qilasiz man kojudam, bolda, man biznesimni tashlab qo'ydim bo'ldi hech narsa qilmayapman degan narsa emas u yo'q man qilyapman lekin har kuni qilayotgan narsamdan gap qilyapman o'ylamasdan <tide> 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 u uh ayoda -huh. nima bo'ladi yuzta restoran bo'ladimi mingta restoran bo'ladimi umuman bo'lmaydimi nima farqi bor mani anaqa proyekt boshlasam birorta boshimda anaqa monolog gamlet yoqiladi сразу bo'lmoq ya'ni быть или не быть boru либо надо либо вообщеanaqa yoki o'laman yoki mana shunaqa qilaman mana shunaqa bo'lib qoladida то есть sizni bunaqa sizni плавный har kuni kayf пrosesdan mazza qilasiz vahokazo har kuni ertalab turamanda ertaga restoran ochib sizga bir oydan keyinsizлучший день моей жизнилучший деньда р zo'r ya'ni baxtli bo'lish va hokazo lekin har doim hama bunaqa bo'lmagandirsiz yo'q qanaqadir <Rolling signals> konkretni <centimetre> практический endi endi keilar bormi ya'ni mana shuni <sharp music> qilishni boshladim shundan <sharp> keyin <music> shunga keldim degan narsalar <music> qo'rquvlardan qutulishni boshladim qachon aka y berdim karantin paytida ha o'shanga bir qaytishimiz kerak mana juda zo'r savolga shunaqa <sharp music> qilib olib keldingiz ravshanbek man bitta narsani tushuna olmayapmanda joyiga besh million sarflagan odam mana sizlarni qilgan inson o'zbekistonda eng mashhur restoranlarni qilgan inson shuncha yil restoranni biznesda yurgan inson aytyapsizki karantinda besh yuz dollar pulim qoldi deyapsiz qanday bo'lishi mumkin bu narsa birinchi o'rinda ikkinchi o'rinda aka mana shunaqa holatga uchramaslik uchun qaytib siz hozir nima qilyapsiz nima o'zgardi sizda i qolganlarga ham birorta tavsiya bera olasiz mana shunaqa krizislarga tushmaslik uchun krizis nimada o'zi mundoq agar tagini qaraydigan bo'lsangiz nimadan krizis bo'ladi siz nimadandir juda qo'rqyapsiz shu narsa siz uchun krizis o'zi aslini olib qaraydigan bo'lsa u krizis emasda nima bo'lgan taqdirda ham hayotingizda bu neytral тоест siz baho berasiz o'ziz baho berasiz ichingizda bu o'zizni nimadir siz katta muammo deb bilasiz qaysidir siz man uchun o'lim hozir ertaga o'laman deysiz to'g'risi unaqa emas прямрealьо besh yuz dollardan boshqa plyus qolmagan o'sha ham qolmaganki mana minusga kirib ketdim keyin katta minusga kirib ketdim lekin mani расхodim kattada shu programmistlarni har oy mana hozirgi kunda ellik besh ming oyligi bor ellik besh ming dollar nechta programmist shunda boyapti yigirma nechtadir har oy xohlasangiz xohlamasangiz ketadigan pul fix cost pullu serverlar bor uni to'lamasangiz o'chirib qo'yadi u ham bir o'n besh ming ketadi keyinkatta programma ekanda dзарплатный фон п katta ekanli programmist o'zi sal qo'ldan ish keladigan programmist uch ming dollardan boshlanadida sal qo'ldan ish keladigan undan arzonrog'i ham bor foydasi yo'q undi unaqadan yigirmatasi ж oltmish mingda все osonku matematikasi bir oy oyligini to'lamasangiz bo'ldi ketadi karantin paytida ham to'lashga majbur bo'lgansizmi конечно ular to'xtamaydiku programмistni ishi to'xtagani yo'q ular ishlab kelyaptiyku bir kun to'xtatsangiz bugun ishlamaysan bo'ldi u ertasiga ish topadi o'ziga chunki o'sha payt как раз iytga qiziqishi oshib ketgan hamma yoqqa programmist kerak karantinda shunqa u ketsa keyin o'rniga odam topib uni o'rgatib yana bu ishga kirishguncha ham bir yil vaqt o'tib ketadi o'shaham agar o'xshasa bo'lmasa agar u ham bo'lmaydi bir yil degani man uchun bu olti yuz ming dollar o'ldidigan narsada bitta hikoya bor donald tramp bilan qizi bilan ketayotgan bo'ladi qizi bilmadim rostmi o'zi bu hikoya yo'qmi qizi bitta sha uysiz odam ya'ni tilamchiga pul beradida keyin o'sha tramp aytadi qizim nimaga bunaqa qilding deydida u an kambag'alku puli yo'q o'shann uchun pul berdim bilasanmi u dam manmadan bir milliard dollarga boyroq deganda o'sha payt bir milliard dollar qarz bo'lib yurganda ya'ni qanaqadir sifatlar bormi odamda shu qiyin vaziyatda chiqib ketadi xuddi shu narsana sizdan chiqib ketgansizda ya ishchim keldi oldimga вще muammo bo'lib qoldi man shunaqa muammo nima qilishni bilmayapman hozir shu o'zim bir narsa qilib qo'yaymi deydi shunaqa nima bo'ldi qarz bo'lib kei qarzga kirib ketdim qancha qarzing bor o'ttiz besh ming qarzim boree mandan yetti yuz ming boy ekansan e o'sha payt sakkiz yuz qanchadiram qarzim bor edi yetti yuz ellik ming kamida deyali bir million dollar qarz bo'lgan deyarli bir million dollar qarz bo'lgan sakkiz yuz qanchadaram qarzim bor yigirmanchi yil karantin endi ancha kamaydi hozir hozir ham qolgan ozgina aka bitta narsaga qiziqyapmanda sakkiz yuz ming dollar qarz cho'ntagda besh yuz dollar pul shuncha yillik karyera anavi да endi bu yerda sanjar akani gapiga qaraganda o'sha payt baxtim topdim deyaptilara'n man manimcha boshqas mazakatta darajada stress agar o'sha tajribangizdan o'tkazsangiz уже kichkina darajada stress ich narsa deb ko'rishni boshlaydimi xudo bilan man bilmayman lekin haligi buni gapiryapsizda bu urib yoqa hu urioiz поворотник yoqmasdan turib uchinchi yafdan qayriladiu chapga qarab mana shunaqa bo'lyaptida qanday aka bu tushuntirib bera olasizmi nima haqida gap ketyapti hozir endi aytib beruvdim yo yana aytaveraymi yo'q aytishga aytgavdiz qisqaroq qilib haligi qilib berishingiz mumkin lekin sizni ichingizda nima o'zgardi situatsiya tushunarli pul yo'q minus qo'rquv ketdi nimani hisobiga oka наоборот qo'rquv kelishi kerak emas unaqa h endi qo'rquvlar bor edi nima bo'ladi agar pul bo'lmasa joy bankrot bo'ladi yopiladi o'n yil qilgan ishim bir tiyin bo'ladi besh million pul ketgan narsa bir tiyin bo'ladi все bu qo'rquv qo'rquv borada hozir bolalarni maktabini to'lamasam bolalar maktabdan ket haydab yuborishadi keyin butun umr mani ayb deb yurishadi qo'rquv bor edibor yana restoranlar ochilmaydi boshqa bo'ladi uysiz qolaman dajе shungacha bordida keyin просто bitta bitta shu qo'rquvni olib tashlashni boshladi ho'p job yo'q bo'lsa nima bo'ladi ну все yo'q man deylik tamom nima qilaman keyin nima qilaman hech narsa bo'lmaydi дальше даь yashayveramiz hayot davom etaveradi baribir mana nimadir qilarman restoranlar bo'lmasa nima bo'ladi borib ishlarman bu yerda хотя bilimim bor o'shani sotib olamanu o'lib qolmasman ochimdan <imitation> bolalari maktabdan ketqizib yuborisa nima <imitation> bo'ladi davlat maktabida o'qir shuncha odam o'qiyaptiyu hech kim o'lib ketgani yo'q o bitta bitta qarasam o'zi unaqa qo'rqadigan o'ladigan narsa yo'q ekanda hattoki o'lim turganda mana bundoq hopдаже o'lib ketsangiz ham nima bo'ladi nima o'zgaradi bu hayotda hech narsa o'zgarmaydi siz borsiz nima yo'qsiz nima men borkuя земля после тебя sany san o'lib ketding bir xil hnar o'shaning uchun o'sha moment qo'rquv ketdi qo'rquv ketgandan keyin o'sha butun tog' tog'a ag'darildida bo'ldi qo'rqadigan narsa yo'q ekan keyin nimadir boshlandimi shu joyda keyin u qo'rquv ketgandan keyin ana keyin уже o'ylashni boshlaysiz gorizont toshadi tuman ketdi uzoqni ko'rishni boshlaysiz chunki qo'rquv bo'lganda o'sha tarafga qarab qarashga ham qo'rqasizda qaramaysiz ham yuguravererverasiz qochib keyin qo'rquv ketgandan keyin mundoq qaraydi o'zi nima ekan o'zi nima qilish qilsa bo'lar ekan keyin o'sha maktabga ham borib o'qituvchim bolalar bolalarimiz direktor bilan gaplashdim hozir pul yo'q dedim bo'lsa qilib beraman man restoratorman restoranda pul kelmayapti hech narsa ho'pti dedi bo'ldi masaa kidka hambe keyn joviyga borib aytdim programmistlarga bollardedim pul yo'q ozgina sabr qilib turilaring hammasi <muchas> yaxshi bo'lib ketadi yaxshi yaxsh keyin сразу fikrlar keldi nimalar qilsa bo'ladi mana <muchas> bu modul платный qilib qo'ysak bo'ladi mana bitta reklama qilsak bo'ladi mana buni qilsak bo'ladi haqiqatdan bir oydan keyin pqaytib pul keldi shunaq qiadik keyingi oy ellik besh ming pul keldi shu bilan yopilib ketdi hammasi biza qo'rqib qochib yuraverar ekanmizda ho'p ну manimcha eng такой щепетелый mavzularga qaytamiz manimcha siz berganingiz mat, yaxshi bu savolni omad omad bilan harakat gaplashi harakat mana o'tiribsiz karantin restoran ishlamayapti sakkiz yuz ming dollar qarz shu payt vaziyatdan chiqib ketishingizga bu omad yordam berganmi yoki harakatlarmi o'zi omad bormi o'zi omad bu nima ya'ni omad bor omad uchun harakat kerak harakat qayerdan boshlanadi qayerda boshlanadi harakat miyada miya rivojland a harakat birinchi miyada boshlanadi siz miyangizni o'zizda tasavvur qilishni boshlaysiz nima narsa qilish kerak qanaqa kelajakni xohlayapman nima bo'lishini xohlayapman vizualizatsiya hozir modniy so'z qilishni boshlaysiz birinchi qilinadigan narsa birinchi miyada paydo bo'ladi keyin miyada paydo bo'lib shu narsaga o'zingiz ishonganingizdan keyin nimadir qilishni boshlaysiz harakat qilib ungacha harakat ham qilmaysiz sal harakat qilishni boshlaganingizdan keyin keyin mana bu yerda hammasi sekin sekin omad bo'lib chiqib kelaveradi o o'xshab lekin birinchi mana bu yerdan boshlanishi kerak тоесть birinchi harakat baribar harakatma harakatimiz mahsuli bo'lib chiqyapti hzir shunaqa harakat qilgan insonga omad keladi qilmasa harakat qilmaganga o'tiraverganga omad kutib mana olma pish bogzimga tushi deb bo'lmaydi lotarya yutish uchun chunki u haqiqatdan ishonmayapti shu narsaga ishonganda o'tirolmasdi joyida urib harakat qilardi omadba tushuncha borda ya'ni odamlar harakat qiladiliki baribir omad kelmaydi ya'ni shuncha mehnat omadsiz mehnatsevarlar tam aytaylik davlada ishlaydi qo'poq qilib aytganda lekin baribir omadi kelmagan ani ilm olishga imkoniyati yo'q unisi yo'q bunisi yo'q ya'ni siz aytmoqchisiz harakat bo'lsa lюboй narsani ma narsaga ishonishiga agar shu narsani o'zi xohlab harakat qilib ishonadigan bo'lsa unaqa misollar ham ko'pu millionlab bunaqa misol borku xuddi shunaqa masalan lomonosov qayrdan primoryeda yashagan hech narsasi bo'lmagaн безграмотный aravaga o'tirib anaqaga kimyoni otasi bo'lib ketdi ha akademik buun anaqani o'lib chiqqan bunaqa примерlar ko'pku проста ishonish kerak shu ishonish uchun birinchi miyada shu kartinani anaqni chizib olish kerak yo bitta gapingiz manga yoqdi harakatni ham qo'shdingizda oxiriga простa odamlar o'ziga yoqmagan gapni eshitmaydi yoqqanini oladi ha demak просто ishonish kerak shu yotadida demanga yotaveradi ishonib bunaqa hech narsa bo'lmaydiku u nimaga yotibdi demak haqiqatdan ishonmayapti o'zi то есть реaаlьно ishongan inson на самом деле ishonmaydi chunki ishongandan keyin qilmay ilojisi yo'qda yuz foiz bilasiz shu narsa turasiz qilasiz n qilgandan keyin keyin bu yog'da sekin o'xshab ketaveradi bda berilaveradi yaxshi niyat deydiyu o'zi to'g'ri niyat qilib qilganingizdan keyin o'zi bir narsa bilan boshlash kerak harakat qilish kerak odam kambag'al oilada tug'ilib kambag'al bo'lib ketsa uni o'zi aybimi shunda harakat qilmadimi o'zi yetarli ko'p kambag'allarnihi bundoq agar nima narsaga ishonadi desangiz bu dunyoda hech narsaga erishib bo'lmaydi deydi hamma narsaga tanish bilishi kerak hamma narsaga kimdiro'kerak dadasi boy bo'lishi kerak kimdir anaqa bo'lishi kerak olmadeng o'zidan o'zi kulib boqishi kerak qaytandir deydi shu narsaga ichidan ishonadi ishongandan keyin shu narsa rost bo'lib chiqaveradi bu hammasi o'zini ishonchiga bog'liq narsa narsanimaga ishonsangiz shu narsa haqda shu <us> narsa rost man shu narsaga qo'shilaman ya'ni boy bo'lish uchun manimcha uncha omadli bo'lish shart emas любой odam boy bo'ladi lekin eng boy bo'lish uchun u asosan omad bo'lsa kerak ya'ni sizga bog'liq bo'lmagan omillr judaham ko'pda misol uchun bir necha million dollar topish uchun juda omadli bo'lish kerak emasda ya'ni oddiy harakat bilan borsa bo'ladi lekin o milliarder bo'lish uchun manimcha kerak uni ham algoritmi bir xil siz o'zingiz nimaga sizga ishonishingiz hamma narsani algoritmi bitta qachon biz ishonishni boshiz millioner bo'laman de ishonmaypizmi mali qani million dollarlir yo endi harakatdanda sekin mana ho'p manimcha oila mavzusiga o'tib qo'ya qolamiz дальше да endi balans haqida aka doim so'raymiz biz o'zi uchta farzandingiz bor adashmasam otasiz ko'pchilik tadbirkorlar ko'pchilik вот прям там bilmadim man eslo olmayman oxirgi payt qaysi tadbirkor boshqacha gapirgan balans utopiya balans tutib bo'lmaydi hech qanaqasiga balans ushlashni iloji yo'q mani asosiy vaqtim baribir naqam bilan o'tadi ishim bilan o'tadi ну oilamga ham vaqt ajratishga harakat qilaman siz nima deb o'ylaysiz mana shu mifmi yo haqiqatdan ham iloji bormi ya'ni oilaga ham ishga ham misol uchun bir xil vaqt ajratish siz bu narsani bu muammoni qanday hal qilasiz yana g'alati savol beraman oilaga nima nima vaqt ajratish kerak ay y aka eam oila oilani saqlab qolish uchun oilada konflikt bo'lmasligi uchun ya'ni yana постоянно ishtasiz deb ayolingiz gapirmasligi uchun bola shu ota mehrini olish uchun oila saqlab qolish uchun ya'ni здоровый sog'lom oila qilish uchun oilani nima saqlab qolish keraks ho'p mayli oilani saqlab qolish uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz sizni fikringiz o'zi uylanganmisiz ha mana shu yozib uylanyapman mendan so'raysiz akauga pul kerak pul kerak pul kerak pul pul va vaqt kerak biror joyga ketyapsiz uyga mna tashlaysiz bo'ldi hammasi yuraveradi ne ну отчасти это правда yo'q hozir yo'q deysiz bilaman bo'maydi oila lsiz bo'lmaydi. yo'q bo'lishi mumkin har holda pulsiz oila qurishmaganmi hech kim Yo endi hamma oila qurganlar boy fidoi masalanzamonlarda yoki qaysidir ana anaqalarda ana oila qurmaydimi bular puli yo'q bo'lishi mumkin boshqa resurslar borda ya'ni u misol uchun ha u plемяda u zo'r ovchi ya'ni borib kabanni olib xulas o'shani qo'rib ovqat tayyorlab bera oladida yoki uni qanaqadir yeri bor nimadir moli bor resursda ya'ni pul bu resursku instrument ну to'g'ri lekin sizni savolingizga man javob bera olmayman berolmaman sababini aytaman u нас diktatura вот в чем проблма shuning uchun o'zinizni versiyngizni aytib qolganingiz yaxshi kompaniyada menedjer uyda ham menejer yaxshilik yaxshi baxtli oila bo'lish uchun o'zi shuni xohlayapmiz to'g'rimi да siz ham sizni oila a'zolaringiz ham baxtli bo'lishi kerak to'g'rimi н лоgичный narsaда birovni baxtli qilish uchun nima qilish kerak o'z baxtli bo'lish kerak birinchi o'ziz baxtli bo'lish kerk man faqat ishda baxtli bo'lsamchi qanday man oilamni baxtli qilaman o'shani o'ylayman gap unda emasku siz faqat ishda baxtli bo'lishingiz qayerda baxtli siz demak faqat ishda baxtli bo'lyapsizmi demak sizga oila kerak emas endi agar bolalar bolalarga keladigan bo'lsak birinchi qiladigan narsamiz biz o'zimiz baxtli bo'lishimiz kerak chunki nima xohlayapmiz bolalarimiz baxtli bo'lishini xohlayapmiz bolamiz baxtli bo'lishi uchun biz ko'rsatishimiz kerak o'zimizni примерда qanaqa u baxtli bo'lish namuna kerak namuna bo'lib ko'rsatsak mana de mana bunaqa bo'lishi kerak ekan deydida shu narsaga intilish boshlaydi u sani o'lim mana bunaqa qilishing kerak unaqa qilishing kerak man bunaqa bitta quloqdan kirib ikkinchi quloqida chiqib ketaveradi chunki siz bitta narsani gapirib o'ziz boshqa narsani ko'rsatib turgan bo'lsangiz ishlamaydi bog'lasholmaydi u narsa yo'q q keyin yana aytamiz bolam muvaffaqiyatga erishishini deysiz endi mana siz bosib yurgan bosib yotgan yo'ldan albatta bu ham shu bosib yotish shart emasda uni yo'li umuman boshqa bo'lishi mumkin siz o'zi to'g'risi nimani xohlayapsiz bolangiz shu yo'l bilan yurishni xohlaysizmi yo baxtli bo'lishini xohlaysizmi albat baxtli bo'lishini xohlaysiz agar shu bolangiz masalan ertaga kompozitor bo'lib baxtli bo'ladigan bo'lsa nimaga u albatta biznesmen bo'lishi kerak xudojnik bo'ladigan bo'lsa yo boshqa narsa qiladigan bo'lsada baxtli bo'lishi demak biza faqat qanaqa qilib baxtli bo'lish kerak shuni ko'rsatishimiz xolos qanaqa qilib u yoqqa borishni ko'rsatishimiz keragi yo'q uni yo'lni o'zi tanlashi kerak o'zi ichida qaysi yo'l yaqin bo'ladigan bo'lsa o'zi nimadan mazza qilayotgan bo'lsa o'shaga qarab ketish kerak demak birinchi очередь biz o'zimizdan o'ylashimiz kerak qilib manda juda zo'r narsa pishyaptida boya ravshanbekka savol berdingiz oilalikmisiz deyigiz hozir ravshanbekni shuni juda yam katta dilemsi turibdi hozir ravshanbekiz qilamiz intervyuni bulardan olamiz manda manda fikrim fikrimni bitirib olay nimahalig man aytmoqchimanki hozir uylanmoqchi yoki shu yil yoki keyin uylanyaman yaqinda xudo xohlasa да va savolda umuman mana bu ham tadbirkorlik bilan shug'ullanadi keyinchalik ham tadbirkorlik bilan shug'ullan shug'ullanmoqchi tadbirkorni hayotida ayolni o'rni qanaqa va qanaqa ayolnir tanlash kerak juda muhim savol qiziq savolmi yoki qiziq savol boshqa savol kutgan shekilli ha hozir nayez bo'ladi deb o'yadim qanaqa нaезd yaxshimii man bilishim bo'yicha man bilishim bo'yicha man o'zimga qilb oldim tadbirkorni ayoli nafaqat tadbirkor manimchaa man, erkak kishi ayoli saraтnik bo'lishi mm -hmm. mm -hmm. kerak sherik sherik bo'lishi kerak соратница bo'lishi kerak mm -hmm. ular bitta narsa to'g'risida o'ylash kerak mm -hmm. bitta tarafga bitta yo'nalishga qarab qarash kerak mm va -hmm. bir biriga juda like, yaqin bo'lishi kerak ruhan yaqin mentalni yaqin siz hali gapirmadingiz sizni nima deayotganingizni tushunyapti ular hali gapirgani yo'q siz tushunyapsiz bir biringizni sezdinkg va unda yog'iga ham rivojlanish ham bir xil ketishi kerak agar kimdir oldinga ketib kimdir orqada qolib ze bo'lsa пропасть bo'ladida o'sha пропасть kattalashib boraveradi qarab ketib qoladi man hayotimda ko'rgan bo'lsam bir to'rtta beshta haqiqiy baxtli oila ko'rganman bir sanab chiqsa bo'ladi hammasi соратник hammasi bir biribilan соратник bitta ish qiladi bitta yo'nalishga qarab qaraydi mani nazarimda eng muhim kriteriya bu ayol kishi sizga energiya berishadi ya'ni vaqt o'tkazyapsiz ayol bilan energiya olyapsiz va keyinchalik yani ko'proq ishlashga motivatsiya bo'lyapti shunaqab hisoblasa bo'ladimi aleksey ситnikov degan bitta такой psixoлог bor известный отец русского uni gapi borda ayol kishi deydi xuddi anaqadaki deydi zaryadkadaki mana bizaga ulanadigan zaryadka mana siz telefonsiz ayol kishi siz zayadkangiz zaryadka bo'lib bu o'zidan energiya bermaydi energiyani prostranstvodan olib beradi lekin provodnik uh -huh. endi agar bu tarafini qiladigan bo'lsak boshqacha yana yani in yang energiya мягкая energiya твердая energiya agar masalan yang bu мужской energiya bo'ladigan bo'lsa твердай то ин это мягкая энергия энергия женственности короче плохая энергияодно без другого не существуетдолжен быть баланс mana shuni anuvisi bo'lsachi teskarisi ya'ni ayol kishi qaytadangi energiyani olib tashlayotgan bo'lsa bu yerda uh, ya'ni oilada muammomi albatta наоборот uyga kelyapti yaxshi kelyapti sulayib qolyaptida ya'ni skandallar eng ko'p manimcha energiyani oladigan narsa shu konflikт skandalda eng yomon ko'rgan narsa janjal ko'p energiyani aniq chunki nimaga ayol kishi ichida qo'rquv bor unda ham o'zi qo'rquv u aytadi manga deydi agar hozir e'tibor bermayotgan bo'lsa deydi demak mani yaxshi ko'rmas ekan demak qayaqadir ketib qoladi boshqa topib oladi o'ziga ikkinchi xotin uchinchi xotin qiladi men hech kimga kerak bo'lmayman man qolib ketaman ochimdan o'laman bu не осознанный ya'ni подсознательный страх keyin nima qiladi eri pilit qilishni boshlaydi siz deydi manga e'tibor bermayapsiz ishingizdasiz kelmaysiz qaramaysiz unaqa qilmaydihop do'stlar borasida ravshan aka ho'p do'stlar haqida gaplashsak ko'p tadbirkorlarda bizman kuzatamiz yoshlidan katta bo'lgan o'rtoqlar keyin u уровень oshib ketadi o'rtoqlar endi hamma ham tadbirkor bo'la olmaydi hamma ham kata pul topolmaydi qolib ketadi endi pastda и tadbirkor ya'ni ko'p pul topgan odam zerikishni boshlaydi eski do'stlr bilan gaplashish manham shunaqa bo'lanhzir noto'g'riqiapsiz pul deb u chinovnik bo'lishi mumkin maaan uni puli undan ko'p bo'lishi mumkin gap pulda emas biz kuzatgan narsada shu dunyoqarashi o'zgaradi dunyoqarashi o'zgaradi qiziqadigan narsasi o'zgaradi shart emas uni puli ko'proq bo'lishi kimdir masalan muzikant bo'ladi muzikan ichiga irib ketadi unga qiziq bo'lmay qoladi boshqalarian kimdir sportsmen bo'ladida sportichiga kirib ketib qoladi то есть unga uni dunyoqarashi o'zgarib ketadi boshqadan buni pросто sizga proблема bo'lgan narsa unga проблemмa bo'lmay qoladi yoki sizni qiziqtirayotgan narsa unga qiziq emas nima demoqchiman hozir ana pul ham sabablardan biri bo'lishi mumkin ekanda yo'q bu katta побочный effekt pul nimadan bo'lishi mumkin agar sizga o'sha havas bo'ladigan bo'lsada shu yaxshi hayot qarashво pul topib bo'lmaydiku katta pul yo'q man hozir prosta pulga bog'lab qo'yapsizu на самом деле pulga bog'lanmagan narsa ichidan to'g'ri hasad bo'lishi mumkin kimdir aytadida bu unaqa hasad bo'lib turib sizdan chetlashishi mumkin lekin sababi sizga nimaga qiziq emas buyoqda ular kam pul topayotganligi uchun emas ularni prosta qiziqishi boshqa narsada sizni qiziqishingiz boshqa narsada siz masalan albatta tadbirkor bo'lish shart emas siz sportga qiziqib ketdigizda ketdiz o'shani ichiga и sizga bu narsa qiziq kelib gapirib beryapsizd vy bilasan man bunaqa bo'ldi ulaga qiziq emas bo'ldi siz uzoqlashib ketaverasiz shart emas albatta pulga taqash buni просто biza yoshlikdan mana nimaga aytdim mana ayol bilan ham birga manabunaqa rivojlanish kerak chunki sizga qiziq bo'lgan narsa unga ham qiziq bo'lish kerak agar qiziqishinglar har xil bo'ladigan bo'lsa oranglarda masofa kattalashib boraveradi endi siz oilada siz majbursiz yonma yon bo'lishga bu odam bilan do'stingiz bilan siz majbur emassizu birga bo'lishga o'shann uchun gapingiz bir joydan chiqmaydi hoaga тог do'stlar yoshligingizdagi bolalar bilan do'stlar bilan og'ayinlaringiz bilan hali ham отношениdmiz yo'q nimaga aka qiziqish har xil тumuman qiziqishlar o'zgarib ketgan yoshlikda u do'st bo'lish odat bo'ladimi misol uchun o'qishga kirasiz o'qishdagi bolalar bilan kimdirbilar о любом do'st bo'lishingiz kerak mahallyda bolalar bilan o'shalar bilan nimaga o'sha payt do'stsiz chunki qiziqishingiz bir xilda bitta sinfda o'qiyapsiz hamma narsala bitta narsa unaqa ular uchun muammo sizga ham o'sha narsa muammo ular uchun qiziq narsa xuddi sizga ham qiziq bitta qiziqishingiz bitta narsa keyin maktab tamom bo'ldimi hayotingiz mana bunaqa ketdi u bitta ishga kirdi siz вообще boshqa ishga kirdingiz siz bitta narsaga qiziqib ketdingiz boshqa narsaga qiziqib ketdingiz bo'ldi qiziqish qolmaydi orada manda odatda nima bo'ladi ko'p sinfdoshlar bilan va kursdoshlar bilan litseydagi bir bir aloqa ushlab turamiz lekin shu ko'rishgani ko'picha bormayman chunki gaplashayotgan mavzular to'g'ri kelmaydi sal zerikib qoladida odam lekin boshqa taraflana o'ylab qolaman endi noto'g'ridir bor baribir gaplashib turish kerak shular bilan birga o'qiganmiz shunaqa holatda qanaqadir o'zi moral mas'uliyatim bormi kimga kerak vijdoningiz qiynalyaptimi ha shuna isa bo'ladi vijdon qiynaydi bir xillarni ya'ni nima desa bo'ladi qiziqish yo'q lekin shu hech narsa qo'limdan kelmayotgan payt gaplashib yurishganku man bilan deymanda nima kerak bunaqa anaqa nima deydi lisерku bu o'ziz xohlamayapsiz xohlamagandan hey qilib turibsiz u yerda bor nima kerak undan ko'ra qilmagan yaxshiku xohlamasdan qilgandan ko'ra qilmagan yaxshi emasmi haqiqiy samimiy emas siz ular bilan undan ko'ra ochig'ini aytib qo'ygan yaxshi menga qiziq emas man davron akaa bittanarsani bilaman shu namangandanlar o'sha kimlar katta bo'lgan bo'lsa o'sha bilan haligacha gaplashadilar har очень тесно да har oy borib o'tirib kelishadi namangana o'tog'ar bilan ko'rishga boradiar demak bularni qiziqishlari bor ular bilan ular albatta tadbirkor bo'lishi shart emas lekin shuni tushun olmayman qaerda qanaqa qiziqishimiz просто anaqa nimanidir gaplashasizlaryu borganda sportda gaplashsanglar kerak yo'q biz gaplashamiz demak o'sha qanaqadir общий интерес borda baribir ha да shu kichkina кругimiz bor o'zi boshqa кругim ham bor е ikkinchi krugim ani hammasi tadbirkor ko'p pul topadi biznesi bor nimadir qiladi lekin o'sha eski o'rtoqlir afzalroqda davron aka man uchun ular afzal yuz foiz bu narsani man yashirmayman eng qiyin kunlarimda o'lib tir'ilib yotgan paytimda mana shu bola oldimda turardidaan bizni qiziqishimiz manimcha istoriya bo'lsa kerakda balki shunaqa bo'lsa kerak balki qanaqadir общий qiziqishinglar borda agar общий qiziqish bo'ladigan bo'lsa farqi yo'q tadbirkor bo'ladimi tadbirkor bo'lmaydimi davlat ishchisimi kimdir qo'lda ishlaydimi farqi yo'q agar qiziqishinglar bitta bo'ladigan bo'lsa sizlar zo'r do'st bo'lib ketaverasizlar manaoi anaqa

agar siz tadbirkor bo'lsangiz sizga ajoyib yengilligimiz bor dangasalik intizomsizlik ishlarni oxirigacha yetkazmaslik va telefonni soatlab foydalanish tufayli biznesingizda o'sish to'xtab qolgan bo'lsa sizni bepul shaxsiy zoom diagnostikaga taklif qilamiz zom diagnostika bu man yoki davron aka bilan o'tkaziladigan kichkina suhbat u yoqda sizni muammolaringizni aniqlab chiqamiz va yechim bilan rejalar berib ketamiz ushbu o'ttiz daqiqalik bepul diagnostika orqali siz individual yechimlar olasiz shuning uchun biz hammani h m shu sabab hoziroq izohlardagi havola orqali anketani to'ldiring va xudo osa bilan ko'rishamiz sanjar aka men do'stlar haqida gaplashyapmiz Tam qiziqishlar dedingiz va hokazo man ham o'zim tadbirkorlir klubida borman bitta klubdaman I sizda klub bor adashmasam xalqaro ekum nomi umuman olganda aka u klubni birinchidan maqsadi nima ikkinchidan nim qilasiz u konkretni конкретно uchinchidan haqiqatdan ham qiziqishlar bo'yicha yig'ilgan insonlarmisizlar yoki faqatgina soqqa уровень bo'yicha xolosmi qaysidir darajagacha borganingizdan keyin haligi anaqa chiqar ekanda предпринимательский одиночество deydi tadbirkorlik yolg'izligi chunki haligi aytganimizdek yoshlikdan katta bo'lgan o'rtoqlarimiz bilan qiziqishimiz boshqa uyga kelsangiz gapirsangiz tushunishmaydi sizni shuxonada kim ishchilaringiz bilan gaplashasiz mana bu bo'lishadigan yainaaqangiz yo'qda yaqin odamlaringiz kamayib ketadi atrofingizda o'zi kimni yaxshi tushunasiz xuddi o'zigizga o'xshagan tadbirkorlarni yaxshi tushunasizda shuning uchun hozir mana shu narsa пopulyarni bo'lib kelyapti tadbirkorlarni klubi hozir klublar ko'payib ketgan hozir ko'p endi uni har xil maqsadda qilinadi kimdir qaydar networking uchun qayedadir biznes rivojlantirish uchun qayedadir boshqa equium nimaga equium nimaga bu menga yaqin bo'ldi bitta og'aynim dubayda shu ekuium chapterini ochdi keyin klub klub deb yuribdi man endi nima klub birinchi mana diskoteka ochyapti deb o'yladim keyin bilsam bu klub klub mana bunaqa klub ekandadubayda katta slet bo'ladi keyin ko'rasan dei bordik uyoqqa bu yerdan bir o'n kishi bordik di bir <gadumur>, olti yuztami yetti yuztacha odam yig'ildi oskar hartman bo'ldi boshqalar yaxshi unga o'xshagan şey, katta katta yirik biznesmenlar и e, uyerga keldim hech kimni tanimayman просто o'zbekistondan keldik yana hamma tarqab ketganmiz hammani ichiga mm -hmm. e, unaqa bisiz shu uch minut vaqt shundoq kelib qayergadir ke kelib privet так меня зовут sanjar я o'zbekiстан bo'ldi uch minutdan keyinhi haligilar bilan oa og'ayna bo'lib ketasizda mana shunaqa братан bo'lib ketasiz qiziqish bir xil chunki qiziqish bir xil dunyoqarash bir xil siz nima gapirsangiz yarim gapingizdan tushunishadi ular nima gapirsaz yarimi gapidan tushunasiz uni haqiqatdan haligi ko'ngil yaqin deydiyu shunaqa man bu плотный anaqa kонтакt mazza qildim ikki kun oda bo'lgan bo'lsa ikki kun shunaqa zo'r общение bo'ldi и o'rtoq bo'lib ketdi h aytdim blin man ham shuni xohlayapman toshkentda давай qilamiz deb keyin buyerga keldim shu o'sha инициативный групp paydo bo'ldi ta qilib tashladik yaqinda bir yilligi bo'ldi necha kishi bor hozir klubda hozir o'n sakkizta bo'ldi shekilli ko'p odam olmaymizuki filtrlari bor bir nechta filtrdan o'tish kerak o'shanga hammani ham ollmay sizga chunki haligi uni qadriyatlari o'zi juda yaqin odam bo'lishi kerakda ichida o'tirganda siz qo'rqmasdan hamma narsani gapira oladigan bo'lishingiz kerak ochuv e u yerda shunchalik уровень доверия shunaqa chuqurki bimadi hech qayerda gapira olmadigan gapingizni bemalol gapirasiz ue hech qayerda gapiraolmaganпрям завидую и u yerda hech ham bu biznes to'g'risida emas bu networking to'g'risida emas иmенно o'zizga yaqin odam topish to'g'risida yaqin do'st topish yaqin insonlar topish uchun mana shu to'g'risida keyin uni zo'r anaqasi yigirma beshtami yigirma nechta anaqasi bor filiali bor chaptr dunyo bo'yicha dunyo bo'yicha и xohlagan shu chapter bor joyga kelasizda ey man ekim o'zbekiston bo'ldi все o'n minutdan keyin sizda е zo'r ohanlar borda haigi cчoтki nao ekanda xalqaro netor nechtasi mana keldi bu buyerga hozir o'zbekistonga qiziqish kattaku o'shanga yuzlab odam kelib ketdi bu yerda eimdan qanchasini kutib oldik keladi xuddichi haligi odam bilan butun umr tanishsizd shunchalik yaqin bo'lib ketasiz hamma уже ketayotganda ham quchoqlashgan bo'ldi kelgin san bizaga ham bo'lmaydi xafa bo'laman давай kimdirman piterdanman piterga bormasang bo'lmaydi o'zim zo'r kutib olaman sani kimdir <laughs> minskdan kimdir samaradan kimdir u yoqdan bu yoqdan tataristondan давай kelmasang h balida kimdir u yoqda и mana bunaqa haqiqatan zo'r odam mazza qiladi и и ko'proq mana shunaqa про дружбу yaqinda bitta klubga bordim bordimsh o'tgan kuni klub anaqasi bo'ldi bir yilligi bo'ldi qaysi ko'pligini aytmayman undoq keldim o'sha osnovatеl chaqirdi man bildim qaysi kun оsnovаtel chaqirdi keyin keling kelinganaqa bir yilgik bo'lyapti bida nimaga bordim u yerda qozog'iston eqviumni anaqasi kelgan edi u yerga bilan gaplashaman deb bordim borsam endi yo'q ekan chiqib ketganka bo'lgan bo'lsam bir o'n minutmi o'n besh minut bo'ldim birinchidan tt orada bitta intervyu olishdi mana o'sha paytni o'zida bir beshtamol odam oldimga kelib же narsa sotmoqchi bo'ldida ga biza anaqa biz bilamiz restoraniza bizda mana bunaqa narsa bor kerak emasmi sizga isbir o'n minutn ichida beshta odam keldida bu narsa yo'q mumkinemas bir biriga narsa sotish agar потребность bo'ladigan bo'lsa kimdir kelib o'zi so'rasa davrod aka mana bunaqa narsa bor sizda mana bu narsani sotasizmi desa ha lekin o'ziz yurib hammaga tiqib sotish mumkin emas chunki bu nima degani bu hammasi man bular uchun ка inson sifatida вообще qiziq emasman man ular uchun faqat resursman hamma faqat resurs ko'ryaptida mani ko'rmayapti bu sanjar рестораны можно что то продать bunaqa klub manga to'g'ri kelmaydi eim не про это endi hozir shu yerda shu ekvium yang qilmoqchimiz тоже shu anaqani a'zolarini initsiativasi o'zi ekvemni bitta maqsadi tadbirkorlik anaqasini nima deydi tadbirkorlikni rivojlantirish ekem mana oskar hartman bilan igor rыбакov u ham bu ham milliarder unga ham bunga ham undan ham ko'proq pul topish qiziq emas shundoq ham boru o'zi mana bundoq o'ziga ham bola chaqasiga hammasiga mana bundoq yetadida u ham bu ham profila

Biz bizadan shu nima uh, deydi hissamiz bo'lsin shu narsa so, giving back deydi mm -hmm. nimadir qaytarishimiz kerak keraka biza oyamizmi shu bizadan, bizadan qaytish kerak ho'p keyingi mavzuga o'taylik o'zbekiston hozir sharoitlari o'zi biznes qilish uchun o'zbekiston sharoitlari qanchalik yaxshi mana raqobat kam deyishadi bizada ya'ni ko'p narsa yo'q deyishadi shu gap rostmi misol uchun restoan biznesda man hozir bitta oddiy statistikani aytishim mumkin hozir rossiyada nechta katta restoran holdinglari bo'lsa hammasi bu yerga kirmoqchi kimdir kirdi ham уже bir nechta restoran ochdi kimdir endi kelyapti qozog'istondagilar hammasi nimaga o'zbekistonni bozori juda zo'r rivojlanib kelyapti bir ikkinchidan bozor пустой тoес hozir yaqin orada уже pustoy bo'lmaydi bozor yo'q o o'zi to'rta restoran ochyapti yaqin yaqinmas bir yil ichida orlovi eshak eshak o'zbekistonda shuniki-yu. только shunikiyu смыслеo oldin тоьkо onuiiu aka u же ltili ana restoran eng katta restoratorlardan biri Rossiya. eng katta bo'lsa kerak juda mashhur insonda man chunki bir yuz qirqta bir yuz qirqita an дневник хаhada chiqib yurardi amira sardarov bilan do'stlashib bittasi uyini ko'rganman у него картина за пять миллионов dolаров весит besh million dollarlik kartina turibdi uyni o'zi narxi uch million ekan bunga uch million dollarlik besh million yomon <laughs> <laughs> <000 gülüyor> e, konkurensiya bo'lib ketarekan aka yaqin orada okay, demak seravarni ham anaqadan kelgan chetdan hozir yana bitta сыроvarniy ochilyapti ikkita magadan ochilyapti berts ochilyapti vasichuklarniki shvili ochmoqchi osterio mario bilan так orlov o'zi hozir tochyapti хорошая девочка и yana ikkita restoran eaka en man bilganim bu hali hamaganm ha bo'ldi biz lavashxona ochmoqchi edik lavashxona o'ingizdan ikkita uchta joyi ochyapsiz hozir u nima eski joylar ko'p yopilib ketadi ketadiy yangilari ochiladimi konkurensiya oshadida kokurensiya oshgandan keyin уже haligi daraja oshadi o'zi mana bu narsaga rozi bo'lmaysizda yo ko'tarilishadi yo yo'qolib ketishadi yo'qolib ketadi o'zizda juda mashhur proyektlar bo'lganmisol uchun blinov o'zim eslayman yoshligimdan beri taniymanda blinov shundoy uyimga yaqin chinazon metroda ko'p borardi oilaviyda keyin anavi boshqa proyektlar ham bудilnik braziliya ularga nima bo'lgan blinovlar e'tiborim yetmaganligi uchun sifati buzilib ketgan keyin yolib uborganmiz uni budilnik joyi remont bo'ldi o'sha butun здания remontga tushdi chiqib ketishga majbur bo'ldik haligacha remont tugamadi yo'q дa midor metroni hali ham bo'ldi keyin braziliya buzib tashlashdi joyini joyni yonib ketdi yana qaysi pashtet bambarbea u ham dом к deydi om o buzilib ketdi shundoq hammasasini olib boshqa joyga ko'chirish variantmi restoranga lokatsiya bog'langan bo'ladimi конечно mana shu lokatsiya bo'lmasa boshqa joyda yurmasligi mumkin qarang <mimkani>, braziliyaga lokatsiya qanaqa katta zal bo'lishi kerak единый zal и e, atrofda qo'shni bo'lishi kerak emas chunki gumbur gumbirda u yerda unaqa joy topish qiyin keyin shara yaqin bo'lishi kerak balki topsa ham bo'lar man ko'proq художникmanda uh -huh. agar masalan leonardo vinchiga mona monaiani chizgansan mana buncha pul turadi yana bittasini chizgin desangiz chizmaydida de, de? qiziq emas enga man ko'proq xuдожник man bitta narsa qilgan narsamni qaytarish qiziq emas manga u ko'proq biznes emasda ko'proq для уи kerak o'zi kecha ham naming haqida gaplashdik reba lve русский английский qilib n misol uchun nomlar zo'r o'zgachalik borda просто bunda ism emasda типа davron Кафе у Даврона. Шашлыки. Тема. Мы знаем, что да? Знаешь, что? Кафе у кого-то. Годы, ты у нас. Блин, Это тоже неплохо. Я мы его наносим. Чунки будем иметь еще персональный бренд бор. Йодан кора. Это личность. Это да. Хадар, я мон, не им лай, мы солдар, это лисим. Как не им я мон? Сантарини, Сантарини. Это чуть итальянское, что ли? Ну oh, вот, итальянский киот, да? А это гриль. А, я согласен, кстати. Это гриль ресторан. И находится он на кулике. ресторан на изденах. Окей, ресторан на изде. Общая тематика была, да, да? Сам что турка сарай, Тери красас.

Mad Max. Mm. آه, Mad Max. O'shunaqa stiyda даже kimdir shlapada, kimdir yuzini yarmi terminator ofitsianti va hokazo тоесть haqiqatan ham siz biznesga замечаешь вот как как искусствуanat san'atga qaraganda qaraydida misol uchun san matematikaga qaraganda qaraysan man bilmayman am nimaga qaraganda qarayman просто qarayman xolos katta narsa deysiz rasadesiz я с смотрю это и плюс это и минус plyus man qiziq proyektlar yaratishim mumkin minus man uni boshqarishni yoqtirmayman qilib qo'ygandan keyin qiziq emas o'shaning uchun tizim qilganmanda yo'iga hech narsa qilmaslik uchun zo'r tomoni bor ekanda man shuni o'yladim yonib ketgan buzilib ketgan qurilib ketgan ну люди помнят бли nostalgiya man aytmoqchimanki proyekt yo'q bo'lib ketganda butun toshkent biladi eslaydida haligacha o'n besh yil bo'ldi yoo'i ketgan до сих п o'n besh yil bo'ldimi tasavvur qiling haligacha luboy odam biladi luboy odam biladi lubo odamentorlar haqida gaplashsak u misol uchun klubga borganda u yerda mentorlar topsa bo'ladimi o'zi asosiy vazifasi shu bo'ladi siz hozir yani gapiryapsizda to'g'rimi asosiy yeah, vazifasi shu bo'ladi demak hozir uh, shu an tegili dagilar katta evem hammasi uh, eveman uchun mentor bo'ladi har bittasi o'zi uchun gruppa qiladi gruppa qilgandan keyin o'zi tepasida oladi o'zi ularni o'sha rivojlantirishga harakat qiladi keyin общий anaqalar bo'ladi общий sessiyalar qilamiz общий sessiyada har bitta odam turib выступать qiladi o'zi bilan nimadir bo'lishadi mentor bu kim qanaqadir soha bo'yicha qanaqadir yo'nalish bo'yicha sizdan ko'proq bilgan odam sizdan uni o'rgani istrumen bo'lib qolyapdimi mm -hmm. o'zbekcha qilib aytganda ustozde тоесть ustozlik qilib o'zini bor bilimini bo'lishadi mm -hmm. bo'lishgandan keyin uni rivojlantirishga harakat qiladi то есть o'sha rivojlantirishga yordam beradi yeah. faqat bilimmi yo undan kengroq narsami deymiz yo'q keyingi etap biza nima qilmoqchimiz как внешний совет директоров masalan siz odamlarni sovet direktoroвgа нанимать qilolmaysizda uyerda kelib o'zizni qanaqadir bitta anaqangizni aytib u обсуждение qilsa bo'ladi ulardan qanaqadir maslahat olsa bo'ladi hattoki как внешний совет direktorov nimanidir qildirmaydi sizga yo'q mana buni qilmaysan bo'lmaydi chunki noto'g'ri ketyapsan bu ham katta ценный narsa keyingi etap fond qilmoqchimiz yerda фонд учредить qilib fond yaxshi idea nima qiladi fond siz qanaqadir biznesingiz bor keldigiz aytdingiz mana bu narsai qilmoqchiman investitsiya инвестиции в эти бизнес инвестиции smart maney тоест не просто иnвестиция pul berib qo'yish a u yerda как совет директоров bergandan keyin uni anaqa qiladi ну как внешний совет директоров nazorat qiladi keyin o'zbekistonda eng zo'r tadbirkor sizni fikringiz bo'yicha zafar aka to'g'rimi ashimov <laughs> ya'ni ko'plar ularni taniganlarimni bilmadim man boshqa yaxshi tadbirkor man taniganlarimni aytyapman zafar akani yaqindan yaxshi bilaman o'shaning uchun endi sizda kuchli tadbirkorlar ko'p katta tadbirkorlarni ko'pini bilasiz siz ham bu kafeni o'zida nechta tadbirkor borda nechta tadbirkor bor o'zbekistonda ko'plar zafar akani aytishadida ya'ni kuchli tadbirkor bizani mentorimiz so, ha nima narsani ya'ni qaysi yo'nalish bo'yicha zafar akadan yangi ma'lumot olib o'rganish mumkin eng kuchli taraflari bilan hmm, zafar aka zo'r sistematizator тоь uh -huh. uh, keyin zafar aka yaxshi psixolog так uh, zafar akadan ko'p biznes bo'yicha ko'p narsa olsa bo'ladi e именно biznesni ichidagi uh, qanaqa to'g'ri hisob kitob qanaqa uh, bo'ladi hamma narsani просчитывать qiladida hamma narsa hisoblanadi hamma narsa oldindan просчитывать qiladi zafar aka zo'r strateg то есть unda sizga o'xshab творческий подход emasda более научный подход qilarkanda qo'pol qilib aytganda тв тоже есть ну anaqa да ko'proq именно научный подход injener ekanlarda mаteматик mаtemаtik play boy филантроp миlliaрerкто ты без картинки playboy filantrop milliarder undan tashqari boshqa menteringiz ham bor rossiyalik mentir desa bo'ladimi ui ustozmi kursiga yozilgansiz ya'ni mixail doshkiyev o'shu uh, master master mindga ek ellik ming dollarga sotib olgansiz <laughs> har yil to'lov ellik ming har yil to'lov uh, <laughs> <laughs> ha. u qancha to'rtta beshta mitingda <laughs> to'rtta miting yiliga to'rtta dars uh, ya'ni dars qisa bo'ladimi buni sesda dars qilsa bo'ladimi endi mastermind sessiya u yerda акbir qirq beshta почти ellikta odam bor hozi klubda Uh, har bitta odamga ikki soat vaqt beriladi то mm есть -hmm. ikki soat razbori bo'ladi ha kuniga beshta oltita razbor shunaqa bir hafta davomida bo'ladi man bittasiga qiziqaman bizada o'zbekistonda ko'p tadbirkorlar o'ziga investitsiya qilmaydi ya'ni oddiy aytaylik kitob sotolmaydi o'qimaydi yoki treninglarga bormayi treninglar ham borishmaydida siz bu ellik ming dollarga kurs uh, yiliga to'rt marta shuyerga boraman deb aytyapsizda undan tashqari aynan shu inson hayotimni o'zgartirdi degansiz ha nima kutilmalar bo'lgan o'zi bu odamda nima qiymat olyapsiz kutilma o'zi to'g'risi man adashib bordim u yoqqa просто dashkif ilan ko'rishmoqchi edim chunki bu haligi biza qilgan sistemani tushunadida u sherzod aka tursunov ular qilishgan sistemani chunki sistemani arxitektori bizda bitta yana bitta ustozim bor ulug'bek aka degan gapirib beraman endi bu sistemani tushunadi man unga uni dunyoga olib chiqmoqchi edim dunyoga olib chiqmoqchi edim u investitsiya inвестиция qilmoqchi edim hech kim tushunmaydia tushuntirish qiyin tashkie tushunadi biladi uni qayerdan tushunadi anai sherzod aka ayoli bilan birga biznes qiladi adashmasam chunki sherzod aka yaqin o'rtog'i вот bu anchadan beri shu o'rgangan bu sistemani biladi demak ko'rishmoqchi bo'ldim endi пrямой kontakt yo'qda yozsangiz javob bermaydi keyin bitta qo'l orqali ha man anaqasiga chiqdimda menejerlarga aytdi bizada mana закрытый klub bor kelasanmi kelaman e qancha mana buncha ketdim u payt arzonroq etsa и shunaqa qilib klubga tushib qoldim u yerga keldimu kelganda mana birinchi mani razborim boshlandi hech kim tushunmayapti nima to'g'risida gapirayotganini bitta bu tushunati hamma zerikib qolgan chetga chiqqan boshqa qilgan keyin aytyapti ey подождите to'xtalaring bu shunaqa sistemaki man deydi o'ylaymanki kelajakda hamma shunaqa ishlaydi nega chunki boshqacha ishlash не bo'lib qoladi butun hamma biznes shunga shunaqa bo'lib ketadi eshitib quloq sollaring eshitlaring keyin eshitishni boshladid boshqalar endi u yerda nimasi mani anaqa qildi зацепить qildi birinchidan xuddi o'zizga o'xshagan tadbirkorlar plyus minus deyarli hammasi mandan крупныйрок hammasi bo'lsa kerak ha eng maydasi man hammasi katta katta yutuqlarga ega bo'lgan lekin muammolar hammada bir xilda и har bittasini o'sha razbori bo'ladi razbori bo'lganda xuddi sizda bor narsa chiqib kelaveradida und ka siz o'zingizni разборingizda unchalik olmaysiz ch boshqa birovni razboridagi chunki o'zizni razboringiz bo'lganda siz защищаться qilasiz hammasini qanaqadir naq boshqa odamni разборi bo'layotganda siz uni tashqaridan ko'rasizda и blin manda ham shu narsau xuddi shu deysiz shu payt katta сдвиг ancha dunyoqarashni o'zgartirgan shu bo'ldi muammolar bir xil deyapsiz asosiy muammolar nima shunda bor tadbirkorda man stress eaytolayman egoi ego Ego. Ego egomi ya'ni bitta muammo bor to'g'risi hammasi bitta shungao taqaladi muammo deb bilasiz egoni конечно ego ego manda muammo juda ko'p ekanda u yo'q man kibrli emasman kibr nimaga xalaqit beryapti hudbizda o'zi to'g'ri tarjimasi qutbinlik der ekan lekin qutbinlikni ko'p tushunmaydi maosii ma'nosini ego o'zi mexanizm выживания выживания nima deydi san deydi boshqalardan ko'ra yaxshi bo'lishing kerak boshqalardan yaxshi bo'lib o'zingga ko'proq e'tibor qaratadigan bo'lsang san ko'proq baxtli bo'lasan deydi bu nimaga chunki man лимпический chiqib keladida u aytadi anaqa шанс на выживание ko'paytirish kerakda tirik qolish shansi вот и ko'proq o'zingga e'tibor qaratishing kerak deydi e'tibor qanaqa qilib qaratamiz ko'p pul topamiz qimmatroq mashina olishga harakat qilamiz boshqa qilamiz bu roliklar yozamiz nimadir qilib chiqib o'zimizga e'tibor qaratmoqchi bo'lamiz o'ylaymizki ana o'shanda baxtli bo'laman lekin baxt kelmaydi lekin baxt kelmaydi и hammada shu muammo nima deydiman hamma narsa narsaqilib bo'ldim shu moshinalar olib tashlagan hamma o'ziga olsa bo'ladigan borsa bo'ladigan joyga hamma yoqqa borib kelgan dunyoda uylar olgan boshqa qilgan kimdir samolyotlargacha olganda и что дальше nima qilish kerak baribir shu tupikka borib urilyapti bittasi hozir anaqani spartak sotib olmoqchi spartak komanda boru o'zi futbol jinnisi spartak jinnisi nechi yuz million dollar endi spartaka to'rt yuz million eka shunaqa odam bilan birga o'qiyapsiz hozir shuni sotib olaman deb harakat qilyapti chunki maqsad yo'qda boshqa ha hamma narsa qilib bo'ldi maqsad qo'yyapti ha искусственный qo'yyapti o'ziga hamma narsa qilib bo'ldi yana nima degan savolga javob yo'qda galitskiy intervyusida aytganku aytganki ani uh, o'zini do'lasini sotib chiqib ketganku naqadan biznesdan uch -huh. milliard sakkiz yuz million pul olgan adashmasam o'ziga keyin krasnodarga borgan shahriga adashmasam krasnodar krasнодар то не помню bog' qurgan и красн komandani sotib olgan aytadiki hozir juda ko'p rasxod qilaman komandaga deydi uh, nimaga bu narsani qilyapsan desa xuddi siz aytgan gap at у deyapti mana shu расxodim bo'lib turadigan birorta narsam bo'lib turmasa mana shu nima qilib turmasam men hech narsa olmayman deydi тоесть bu haligi o'sha o'sha kuni aytganingizdek eshakni oldiga sabzini lilib oyasizu gonка ekanda oxiri yo'q ekan ertaga o'n million topsak yigirmaga anaqaib qolamiz yuz deysiz milliard deysiz yuz deysiz milliard deysiz o'n milliard deysiz qaysi darajagacha borganingizdan keyinchi anaqa nimaga mana bularda krizis boshlanyapti chunki hayot o'zgarmayaptida pul masalan oyiga ikki yuz ming topyaptimi oyiga bir million topyaptimi o'n million topyaptimi hayot o'zgarmayapti bir xil bir xil chunki o'sha ikki yuz mingga ham oladigan mashinasi o'sha mashina boradigan restoran o'sha restoran boradigan gостиниasi o'sha гостиница hech narsa o'zgarmayapti hayotida там yana bitta bendli yana bitta roll troyse ну и че т xuddi shunaqa rollstroyse ikkalasini bittada haydaomaysizku ha bu ham roll troys bu ham какая разница o'zi hayot sifati hayot siatio'zarikada ellik olti mingmi oltmish ming dollardan keyin o'zgarmas ekan ya'ni уже borku ya'ni otgan äh, dorilaringiz yeayotgan ovqatlaringiz sog'lomroq bo'lib qolmas ekanda примерно dunyoni bir foiz eng ko'p pul topadigan odamlarga kirish uchun o'ttiz ikki ming dollar kerak ekanda yiliga ya'ni, yani. Mm. yani worldi worldwide слишком бен ham bor birbirini дае unaqa statistika bor mana уровень благосостояния и уровень счастья oshib boradi до sakson minggacha sakson ming yiliga yiliga sakson ming topganingizdan keyin pasayib boradi keyin qancha ko'p topsangiz shuncha kamayib boraveradi shunga разча keladi en buni tomoshabinlarga ayrimlariga tushunish qiyin bo'lishi mumkin lekin man bitta narsani kuzatyapman bor statistika buni nisbatan o'sha kasalligimdan man qutulibman deb o'yladim hozir gaplashish jarayonida sababi hozir ko'pchilik yoshlarga aytaman man man deyman oyiga besh ming topsang bo'ldi deymanda odatda san xohlagana chunki ko'pchilik aka man um, o'n milliard dollar topaman maqsadni qarang holi haligi обязательно o'n milliardda не million dollar misol uchun слишком anaqada misol uchun mana bunaqa o'ylab olmayman o'n milliard lekin bolalar student bolalar kichkina kichkina bolalar shunaqa narsani o'ziga orzu qilib qo'yadida и как бы shu narsaga досиит qilishga harakat qiladi тоесть undan kichkina summa vashе hayolni bir chekkasidan ham o'tmaydi shu paytgacha eshlitmadim biror kishidan таm oyiga mana shu narsa topsam shuni necha nec pul topsa o'zbekistonda hayot sifati o'zgarmaydi o'zbekistonda bilmadim anaqa ayaz yaqinda bitta postini o'qidim deydi состояние невесомости deydi состояние невесомости то есть когда hech narsa pul to'g'risida umuman o'ylamay qo'yasiz кбудто денег не существует все kerak mana bu nrsa man а boramiz ham ketdik anasa olamizmi mana давай вот shunaqa holat o'n million rublda deyapti yuz ellik ming dollar yuz ellik ming dollar oyiga oyiga mana bundan ko'p man harakat qildim ishlatishga rosa harakat qildim bo'lmadi de o'n milliondan ko'p ishlatolmadim butun harakat qilib aтдуш qilgan состояние невесомости m shu yuz ellikdan oshgandan keyin bo'ldi pul siz uchun yo'q bo'lib qoladi sizni fikringiz nima o'zbekiston misol uchun man o'n ming deb o'ylayapman mani oilangizga hammasi yetadi xudo biladi m man aniq bilmayman ну man oxirgi payt bunday man bunaqa narsada manimcha слишком калистичны anaqa maksimalizm bor yoshlarda ikkinchidan manimcha o'n mingdan ham kamiu oilaga o'zingni uying bo'lsa ha besh ming yetsa kerak esmt kerak deb o'ylaysiz o'shandan keyin sifati уже o'zgarmaydi uyingiz bo'lmasa oyiga bir yarim mingda yana qo'shimcha ha agar misol uchun mana uyingiz bor uyingiz yo'qda oyiga bir yarim ming to'lasangiz uyingiz bor bo'ldi demak olti yarim ming ekan besh ming ustiga bir yarim ming a zo'r kvartirangiz bo'ladi besh mingni rafa ishlatib bo'lmaydida nima qilasan besh ming misol uchun haligi qimmaт покупка o'zigiz ishlat <p warns> olmaysiz lekintasavvur qiling uchta farzandingiz bor bitta gap aytayman uchta farzandi boru таm besh yuz dollar topadiganlar ham ko'pda endi man yaxshi hayot haqida gapiryapman ya'ni u besh yuz dollar topayotgan odam aytaylik hozir besh ming dollar topsa uni hayot sifati stal tegib ketai deb o'ylayman m bo'lishi mumkin endi o'rganilgan komfortlar bor ulardan anavi qilish atkaz qilish qiyinda katta rasxod qilmasang uying bo'lsa besh mingdan ko'pini qayerga sarflashing mumkin qarang maktab deylik maktab yaxshi maktablar oyiga qanchada bilmayman besh yuz dollar deylik besh yuz dollar uchtasi уje bir yarim ming dollar ketyapti bog'cha desa ham to'rt yuz besh yuz dollar kelgan davlat maktabiga beraversin op yo yaxshi maktab qimmat biz yaxshi maktab haqida gapi misol uchun bu o'rta ya'ni o'rtacha xususiy maktab ya'ni yaxshi maktablar ming dollardan boshlasa kerak oyiga bir yarim ming bir yarim ming kichkina qizimniki bir yarim ming kattalarniki ikki yarim ming yo uch ming oyiga ana yetib keldi besh ming man м aytayotganim комфортный sifatli ya'ni hsizan o'zingizga откаz bermaydigan hayot uchun manimcha minimum oyga agar hech narsa sotib olmasangiz katta pокупка bo'lmasa to'g'risi hech narsa sotib sh keragi ham yo'q agar katta narsa sotib ollmasangiz besh ming yetadi endi agar masalan o'qishga hozir mana minus qilib yuborsak boshqa hammasini minus qilib yuboradigan bo'lsak beshta yashashingizni o'ziga besh ming m qiyin undan ko'plas harakat qilsangiz ham minus mana shunaqa o'qish o'qis bitta ikkita narslardan tashqari dey потребительский расходlar ya'ni besh mingga bo'ladi haqiqatdan ham uni topish qiyin emasda u besh ming tadbirkor uchun qiyin emas endi manimcha oxirgi harakat qilsa qiyin emas bir nechta savol qoldi bizda xudo xohlasa mana bu dagi savollarni уже berib bo'libmiz biz ha ta'limdagi samaradorlik ravshan aka samaradorlik haqida gaplashaylik а manimcha o'ziz berganingiz yaxshi savolea siz sababi mani o'rgatib qo'ydingiz samaradorlikka qanaqa ma'noda aka man bitta narsani umuman tushunmayman bu shaxsiy tajribangiz siz bergan o'tgan safar aytdingiz manga ravshan bilan oldingizda o'tirib so'raganimizda shopir haqida gapirdingiz ya to'g'risini aytaman ya не въехал ya'ni не въехал degani man sha garajga kirolmadim moshinam qolib ketdi tashqari man aytmoqchimanki aka nimaga rolda o'ziz o'tirasiz aka mmanga man, shu narsani tushntirib berdng nemaga unaqa hayron bo'lib so'rayapman hozir kuzatuvchia aytishi mumkin tushunmadim а как можно birinchidan sizdan oldingi deyarli hamma mehmonlarimiz shaxsiy shopiri bor bittasiniki uchta bittasiniki to'rtta hattoki ikkinchidan ravshan manga shaxsiy shopir nanat qilgandan beri mani hayotim shunaqa yengillashdi man shunaqa ko'p narsaga ulgurishni boshladim mani ham bo'shadida man, kayf qilishni boshladi пробкаda o'tir bir balo qil nimadir o'yla parkovkani o'yla qancha parkovka qidirardik egan tarib sinib qolganda keta olganmiz taksida moshiniz sinib qoladi u qoladi любой muammongizni nimaga nimaga shoriz yo'qmi shu narsani tushuntirib bera olasizmi nimaga kerak nima qilib berish kerak unaqa qutl nimaga nima qilib berasiz ikkita maqsadi bor manimcha birinchisi bu stress ya'ni yo'ldag stressni o'zizga olmaysiz ikkinchisi bu samaradorlik misol uchun uch yuz ellikta xodimingiz borda uchta ochilyotgan restoran ikkita ochilgan bitta it kompaniya borda ishingiz ko'p emasmi ulgurish kerak emasmi hammasini siz misol uchun kuniga bir soat rulda ketkazyotgan bo'lsahu bi soat undan ko'ra biznega sarflagan yaxshi emasmi даже biznesda ham emas gap просто da amolib keting o'qib keting eshitib keting o'ylayman ketinguxlab keting boshqa savolim bor aka mani yana bitta ma, nimaga da, ya, okay, ma, man rulda yurganda dam olmaydi deb o'ylaysizlar yk stress ko'pda yo'llarimiz ba'zilarida ba'zilarda yaxshi emas nimaga stress yoki kimdir qisib ketsa siz se... ro'lda yurib dam olasiz ho'p bitta savol bersam bo'ladimi endi shopiringiz bo'lganmi bo'lgan bo'lgan по любoм bo'lgan ytdabo'lganv akang fikrlash uh har -huh. xil bo'lgan да u myda hali o'sha payt bo'lganman shu paytda ijodkor bo'lmagansiz shuni ana qilaylikda biznes bilan shug'ullanishn bolaningizda shopir olganmisiz ishga ha bo'lganu o'sha shopiri mana mvd paytimda bor edi undan keyin ketganimdan keyin ham ancha yurdi yonimda hozir ham yonimda yuribdi shoremas hozir то есть sizga anaqa kayf bermadi qo'ppol qilib aytganda manga yengilik emas shopir bo'lishi o'shanga aytyapman nimaga hozir yigirma ikki yigirma uch yoshimda shopirim bo'lgan u проблema emas u narsa nimaga kerak mana mana bunaqa qilsa qanaqa qilb beradi mashinangizni мойка qilish kerak kim olib boradi o'zizni moyka mani shu uyimni tagida uyga yo'q uyga kelganimda mani anaqamda shundoq moshinamni tashliyman chiqib ketaman podvalimdada moyka ertalab chiqsam yuvgan bo'ladi moshinaa ketaman yoki yo'ki trenirovkaga borganimda anaqada bifiti ichida moyka shundoq qo'ydim chiqayotganda oldim ketdim там benzin qo'yish moshina baloniga biron solib qunibirnrs kim ustiga olib boradiz sizmi ko'pi bolalar любойga berdim man boriboikelhi mana shu funksiya bajarilhimi deyapman u shoper bo'lib mani yonimda yurishi kerak emasku misol uchun qayergadir nimai tekshirmaydi mana bizarda qanaqa aytaylik odamlar k'rishda qatrga uni olib borib qo'yish kerak bo'ldi shoperga aytamiz o'zi hamm ishi hal qilib keladi nimadir qatdandir olib kelish kerak sotib olish kerak unga bolalar ko'pu любой yeti ma buni olib kel u olib bor olib kel qi qilaveradi то unga mani shopirim bo'lishi shart emas u bu funksiya bajarilyapti baribir а u funksiyalar bajarilyapti shopirdan tashqari и ikkinchi moment mani olib yurishni shoper kim mani ham olib yuradida moshinam telanolib yurdi man nima demoqchiman rolda o'tirsangiz kayf qilasiz qisqasi shunaqa bizani holatimiz shoper emas bu yordamchi o'zi aslida assistent o'zi asli to'g'ri man misol uchun davron akani top olmasam yoki o'zi asosan man shoprga yordamchi telefon qilaman qatdalar mana shu paytga mana shu davron akani olib kelasiz deb aytamanda ya'ni davror akani grafikini u orqali hal qilamanda зато оперативный память bo'sh Yo, men qarang birinchidan rulda yurib man stress bo'lmayman chunki agar stress bo'layotgan bo'lsangiz farqi yo'q rulda bo'lasizmi ishxonada stress bo'lyapsizmi boshqa joyda bo'lyapsizmi bu muammo sizni ichingizda demak nimadir borki ichingizda sizni shu stressga olib kelyapti aka siz aniq ekonomikaga o'qiganmisiz yo psixologiya, psixologiyayerda psixologiya o'zim qiziqaman shu. qiziqamanju o'shanga agar demak nimadir stressga olib kelyaptimi sizni shu muammoni hal qilish kerak undan qochib ketib shopr bilan yopib qo'yish kerak emas chunki muammo bor ichingizda uni qilish kerak keyin samaradorlik deyapsiz nima kerak samaradorlik nima beradi manga ko'proq samarador bo'lsam nima tezroq yugurishim kerak ravshan man bilmayman demak o'ziz gapirbormbu mana oddiy maqsadku یه شاس کوپرا نسخه گیرشش کوپرا پلتاپش نمی کری کوپرا گیرشش ها؟ نمی کری کوپرا نسخه گیرشش آه، خاخلی دادم نمیگه نمیگه خاخلی ده؟ مخلی را بله منده بله واسه من؟ شون من نظران داخله، من رسوس بار آه ها رسوس بار، من اونو یه ش فایل دیگه ماخش میکنم اون بله یعنی کوپرا نس bo'ladi ersa mazza qilaman mana yoqadi nima o'lai ko'roq naas mana shu yoqadi mang shunaqa nemga saa yoqadi endi maya qaraylik o'zizga ayting mana man qisqasi bu ham dofа m уе hop siz mana o'ziz biznes qilyapsiza nima qilasiz unda biznes qilib qiziq manga по kayf niga qiziq kayqaihmanga ham po kayf bo'lsa ko'p narsa ulgurishga siz aytayotgan narsangiz dofaminoviy mexanika i nima deydi u yoqqa borsang au yeqda baxt bo'ladi deydi оgоn keyin har xil anai samaradorligni oshiradigan anaqalarni o'ylab topaverasiz qanaqa qilsam tezroq boraman u yoqqa o'sha yeqa tezroq bormaysiz chunki марковка mana bu turibdi tezroq yugursangiz markoвka siz bilan birga ketaveradi hech narsa o'zgarmaydi просто siz tezroq yugurgan bo'lasiz xolos tezroq yugurganingiz bilan просто hayotiniz suni ichida o'tib ketadi xolos manimcha bitta katta bankrot bo'lishim kerak keyin kompaniya boshqadan qurishim keraksakiz yuzam ishlata sakkiz yuz ming dollar qarzga kir debb tursangiz ne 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 aka уже tajriba bilan l yakunlaymiz a по моему hozir уже mana kameraga anaqa qilaman aka birinchi o'rinda kelganingiz uchun rahmat rahmat <laughs> judaham kilganinglar <laughs> uchun rahmat душевный bo'ldi mazza <yana> qildi <laughs> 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 haqiqatdan izohlarda fikringlani qoldiringlar shunaqa bir ruhiy suhbat bo'ldi конкретно matematikasi maksimal kam bo'ldi bugun san'at bo'ldi mani nazarimda xudo xohlasa mana и undan tashqari bizni rubrikamiz bor ravshanbek bilan shu o'ylab topgan rubrikamiz bu rubrikani nomi na sovg'a komentariyalarga izohlarga eng zo'r izoh qoldirgan uh, birinchisavol tanlab <laughs> beramiz ha savol qoldirgan o'nta odamni tanlab beramiz o'nta odamn tanlab beramiz ichidan bittasini tanlab olasiz o'ziga yoqqan shu insonga nima sovg'a qila olamiz misol qilib keltirib berish mumkin xohlasangiz undan oldingi sovg'alarni tilla zavodi bor odam aziz akamiz tilla suvenir kichkina tillacha anaqa bir grammlik anaqa sovg'a qildilar yana bizda nuda да sizni anaqangizda nima sovg'a qilsan qanaqadir kitob qanaqadir uchrashuv вообще сами как давайеbi birovga bir narsani sovg'a qilganingizda o'zizga цеnniy bo'lgan narsani berishingiz kerakda ho'p aka sizga nima senni o'zizga bir tiyin bunaqa bo'lishi kerak emas manga muloqot ценный odamlarni bilish bilishценн идеально aka вот agar shunaqa odam yutib chiqqanga nima qilaman bir kun ujinga chaqiraman uжиmi biznes nima edi uжin dinner qaranglar hurmatli kuzatuvchilar dahshat imkoniyat bor imkon man точно sanjar akani bir necha yilda beri taniyman ertagidan topib bo'lmaydi sizlar tem tashqaridan tashqaridagiar umuman topolmaysizlar тем более shu darajaga chiqqan inson bilan o'tirib muloqot qilishni o'zi bo'lmaydi shuning uchun обязательно izohlarni qoldiringlar do'stinglarga tarqatinglar ular ham kirib izoh qoldirsa ularda ham shans bo'lishi mumkin va oxir oqibat demak ujen siz bilan sanjar aka bilan o'tirib uеn qilishinglar mumkin bo'ladi gaplashasizlar suhbatlarni olasizlar va balki razbor bo'ladi manimcha да hayotinglarni bir chiroyli bitta razbori bo'lib berishi mumkin agar shunga talab bo'lsa т alab chunki agar внутрен talab bo'lsa odamo yonib ketadi tadbirkorlarda juda muammolar там пожар будет youtube tagiga kirsangiz qo'liniz kuyadi ho'p aka yakuniy so'zingiz bo'lsa anaqalarga obunachilarga пожелание наставничество какой нибудь пожелание

четка ravshanbek rahmat sanjar aka rahmat yigitlar hammaga rahmat yigitlar rahmat shunaqa gaplar обязательно asoschilarni keyingi vipusla ham ko'ringlar doimiy ravishda layk bosinglar izoh qoldiringlar hammaga rahmat men rivojlantiringlar demayman bugun boshqa biznesni rivojlantiringlar baxtli bo'linglar